السلام عليكم. السلام عليكم. Menga meni ko'ryapsizlarmi? Hammaga ko'rinyaptimi? Hammaga ko'rinyaptimi? Hammaga ko'rinyaptimi? Bu kabinetimiz yangi. Aha, bu kabinetimiz yangi. Shuning uchun o'zim ham hali unchalik tushunmay turibman. Eski kabinetimiz sal boshqacharoq edi. Sezdim ustoz. Ha, kabinetimiz yengilligi uchun hozir sal o'zimni rasmimni ko'tartirib olay. Rahmat. Rasmimni katta qilolmayapman. Hozir bir minut man chiqib qaytib kiraman. Yo'q, chiqargani ham qo'ymayapti bu endi. Ekran katta bo'ldi. Endi mana bemalol hammaligingizni katta ko'rasim. Ha, manda boya kichkina ko'rsatdi-da rasm. Shuning uchun qaytib kirdim. Sizlarga ko'rinishi oson bo'lishi uchun katta ko'rinyapti. Da, molodsi. Assalomu alaykum ustoz, sizni ko'rganimdan xursandman. Azizlarim, men ham barchangizni ko'rganimdan juda xursandman. Hali yig'ilishyapti. Ko'raylikchi, qani qancha bo'pti? Hali yig'ilishyapti. 31 kishi bo'lgan, hali qolganlari yig'ilyapti. Bu yerda assistentlar bo'lsa, Nilufar, Umid, agar shu yerda bo'lsalaringiz, iltimos, guruhga yordamlashib olinglar darsga kirishi uchun. O'tgan darsliklar bo'yicha, o'tgan oxirgi darsimiz bo'yicha savollar bo'lsa, savollarni beringlar. Men hozir savollarga javob beraman va tushuncha beraman. Bugun darsimiz ikki qismdan iborat. Birinchi qismini bugun o'tamiz, ikkinchi qismini keyingi darsda o'tamiz, lekin bugungi dars ham, keyingi dars ham men o'ylaymanki, sizlarning hayotingizni 100% o'zgartirib yuboradi deb o'ylayman. Chunki biz shu vaqtgacha ruhiy olam bilan tanishdik.
Biz şu vaqtgacha qalb bilan tanishdik. Qalbim nima istaydi? Qalbim nima xohlaydi? Ruhim nima xohlaydi? Men nima his qilyapman? Qanday his tuyg'u? Ya'ni biz ong osti bilan ko'proq ishladik. Ong ostini kengaytirdik. Dunyo qarashimizni kengaytirdik. Chegaralarni oldik. Hech bo'lmasa olishga harakat qildik. Bu juda katta natija. Bugungi darsgacha biz sizlar bilan o'zimizni ichki olamimiz, hissiyotlarimiz bilan ishladik. Endi bugungi darsda biz siz bilan tashqi olam bilan ishlaymiz. Tashqi olam bilan ham o'z xohishlarimiz bo'yicha ishlaymiz. Ya'ni mani xohishim nima? Tashqi olamdagi mani xohishim nima? Bugun biz sizlar bilan o'tiladigan darsimiz maqsadlar sari yo'l. Ya'ni mening maqsadim bor-ku, to'g'rimi? Juda ko'p insonlar o'zini maqsadiga eltadigan yo'lni topolmaydi va hattoki maqsad unikimi yo uniki emasmi hatto bilmaydi. Men o'zim ham xuddi shunday bo'lganman. Onamni maqsadlari, otamni maqsadlari, yaqin tanishlarimni maqsadlari, boshqalarni maqsadi uchun yashaganman, hayot kechirganman, o'zimni maqsadim uchun emas. Lekin bu dunyoda hamma narsa avvalambor o'zimizdan boshlanadi. Qanchaki biz tezroq o'zgarsak, qanchaki biz dunyoni boshqa ko'z bilan ko'ra olsak, qanchaki biz qabul qila olsak va o'z ustimizdan ishlay olsak, shunday bizni maqsadlarimiz, tashqi dunyoyimiz barchasi o'zgarishni boshlaydi. Bugun ham energiyaga boy dars bo'ladimi, ustoz? Hamma darslarimiz bizda energiyaga boy darslar, azizam. O'ylaymanki, hamma darslar o'zi men hech qachon hech qanaqa texnika, hech qaysi darsni mana o'quvchilarim bilishadi, boshqalarga bermayman. Sabab men avval o'zimda siniyman, mijozlarimda siniyman, natijasini ko'raman o'zimda va mijozlarimda, undan keyin bu darsliklarni beraman. Ko'p bir xil odamlar bor, oladi, kopya qiladi, kopirovat qiladi deb beradi. Oladi, kopya qiladi deb beradi. Ular buni natijasini hatto tushunib yetmaydi. Man mag'zini chaqishni yaxshi ko'raman. O'sha nima qo'yilgan? Nega aynan bu texnika? Nega aynan bu texnikada bunday qilishim kerak? Men buni qilib ko'ray-chi. Men mana shuni qilib ko'rsam, menda qanaqa natija bo'lar ekan? Fikrlash qobiliyatim qay tarzda o'zgaradi? Qabul qilish qobiliyatim qay tarzda o'zgaradi? Nima ro'y beradi? Barchasini yozib boraman. Undan so'ng mijozlarimda kuzataman. Qanday o'zgarish bo'ldi? Nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? O'ta izlanuvchanman. Mijozlarimda kuzataman. Undan so'ng o'quvchilarimga beraman. Va meni ongim isbot talab qiluvchi ong, men bu qobiliyatimni, ongimni qobiliyatini yaxshi deb qabul qilaman, chunki men mistika olamidan kelgan odamman. Mistika ezoterika olamidan kelganman. Haligacha ham mistika va ezoterikani juda sevaman. Yaxshi ko'raman, sevaman, lekin men ishlatgan mistika, men ishlatgan ezoterika fanda tasdig'ini topgan mistika va fanda tasdig'ini topgan ezoterika bilan ishlayman. Aytmoqchimanki, shuning uchun har bir dars o'ta muhim darslik. Har bir darslik juda muhim va shu darslikni bajarsangiz, natijangiz a'lo bo'ladi. Faqat bajarib borish kerak. Ustoz, shu darsingizdan keyin meni qalbim judayam xotirjam va judayam xursand bo'lib yuribman. Malatsi, malatsi, bu juda ham muhim. Ustoz, mani katta juda ijobiylik, pozitiv o'zgarishlar kutyapti va bo'layapti. Juda uzoq vaqt kutilgan o'zgarishlar ro'y berishni boshladi. Sizni uchratganiga shukrlar bo'lsin. Malatsi, chunki siz o'zgaryapsiz. Muradovasi, sizni dunyoqarashingiz o'zgaryapti. Sizni fikrlash qobiliyatingiz o'zgaryapti. Xuddi shunday, tashqi dunyo sizni ichingizdagini aks ettiryapti. Ichingiz o'zgarib, poklanib, toza bo'lib,
bo'lgandan so'ng tashqi dunyoda ham xuddi shunday o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. Ustoz, ruhimga yetib borganimda aniqlolmayapman. Juda chuqur kirib ketgan sari yana ham chuqur yo'l paydo bo'lganligi uchun kirib boravering. Kirib boravering. Qachon bunday holat paydo bo'ladi? Ruhimizga kirganda juda chuqur joy bo'lganligi uchun dedi. Men birinchi marotaba ruhimga kirganimda men sizlarga o'zimni aytib beryapman. Siz xuddi shunday deganim yo'q. E'tibor beringlar. Juda ko'pchilik men o'zimni misol keltirganimda juda ko'pchilik menda ham xuddi shunday bo'ladi deb o'ylashi mumkin. Yo'q, bu meni shaxsiy aniqlagan narsam. Menda ham xuddi shunday holat bo'lar edi. Ruhim juda ham chuqur edi. Chuqurlikka tushib ketaverardim. Keyin bir kuni xuddi jarlikka qulab tushayotganday bo'ldim. Men kuzatuvchiman, kuzatib yozib borar edim, kuzatib yozib borar edim. Har doim o'zingizga bir narsani ayting. Men xohlagan vaqtim ko'zimni ochishim mumkin. Ya'ni bu programma, ongingizga programma qo'yasiz. Ko'zimni ochsam uyg'onib ketaman, bo'ldi. Men xuddi o'sha dasturni ongimga yuklaganman. Xohlagan vaqtim o'zimni yaxshi his etmadimmi, ko'zimni ochib yuboraman. Yonimda stakonda suv turadi har doim. Va xuddi shunday jarlikka qulab tushib ketayotganimni his qildim. Qulab ketayotdim. Qulab xuddiki tepalikdan pastga tushib ketayotgandek. Va ko'zimni ochdim. Qo'rqib ketdim chunki nima bo'lganini bilmasdim. Shu darajada nima ekan bu deb ko'zimni ochdim. Ko'zimni ochganimdan keyin qaytib qilmadim bu mashqni. Qaytib qilmaganimdan keyin oradan ancha vaqt o'tdi. Ustozlarimdan biri mistika bo'yicha ustozlarimdan biridan darslik oldim va xuddi shu savolni ustozimga berdim. Men qo'rqib ketdim, ko'zimni ochdim. Davom ettirmadim, qilmadim buni dedim. Keyin ustozim kulib qo'ydi. Savol bermadingmi o'zingga? Nima bo'lganini, nega so'ramading? Shunday intuitsiyang bor-ku seni. Ruhiy olaming bilan bog'lana olasan-ku. Nega savol bermading dedim. Keyin aytdim, shu esimdan chiqib qopti-da, demak mana dedim. Keyin shunaqa desam, kulib qo'ydi. Men keyin konsultatsiyaga yozildim ustozimga, sessiyaga yozildim. Sessiya oldim, konsultatsiya, chunki juda qiziqdim, nima ekan mana shu holat? Nega bunday bo'ldi? Deb qiziqqanligimdan keyin konsultatsiyaga yozildim, sessiyaga yozildim. Nima aniqlandi oxiriga? Oxiriga borib aniqlangan narsa, meni ruhim juda ham qadimgi ruh ekan. Ruh har xil ruhlar bor. Qadimgi ruhlar, ya'ni bular juda ko'p marotaba sayohat qilgan ruhlar. Mana mani ruhim xuddi shu ruh ekan. Keyin biz chuqur sessiyada biz buni aniqlab bilib oldik. Ko'rganimizdan keyin aniqlab bilib oldik va men yana qaytadan davom ettirdim shu texnikani. Yana qildim, qiziqib ketdim. Qayerga, qaysi jarlikka qulab tushar ekanman? Buni tubi qayerda ekan? Deb qiziqib davom ettirdim. Ha, qulab tushdim jarlikka. O'zimni qo'limga olib, o'zimni bo'sh qo'yib davom ettirdim. Pastlikka qulab tushdim. Keyingi safar qulab tushganimda men uje tushungan holda tushgan edim. Ya'ni ruhimni qanaqa ekanligini bilgan edim. Chunki sessiya oldim ustozimdan, undan oldin konsultatsiya oldim. Keyingi safar bemalol qo'rqmay qildim. O'zimga, ongimga tushuntirgan holda qildim va tubga tushdim. Aniqladimki, juda ko'p sayohat qilgan ruhlardan biri ekanman. Ya'ni isbotini ko'ra oldim. Isbotini ko'ra oldim. Aytmoqchimanki, bu ajoyib texnika. Bu texnika sizlarni umuman boshqa olamga ochadi, ruhiy olamga ochadi. Sizni qalbingizga, ruhingizga ochadi. Siz kuzating. Kuzating. Hech narsadan qo'rqmang. Xohlagan vaqtim ko'zimni ochib yuborishim mumkin deng. Xohlagan vaqtim ko'zimni ochaman, bo'ldi, shu bilan tugaydi shu narsa deng. Mayli, siz ko'zingizni, men o'zim ko'zimni ochgan vaqtim aytgan edim. Mayli, menga shu joy qorong'i bo'lib turaversin. Mayli, men bilmasam bilmabman u yerda nima borligini. Dedim-da, ko'zimni ochib yubordim. Lekin qiziquvchanligim, o'ta qiziquvchanman. Qiziquvchanligim meni ko'pga obarmadi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ustozimga shu savolni berib, sessiya konsultatsiya oldim, chunki juda qiziqdim. Nima bor ekan u tubda? U tubi qayerda ekan uni tubi? Deb konsultatsiya olganman. Shuning uchun siz ham mana sizga variantlar. Qiziquvchanligingizni yoqishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, bo'ldi, mana shu yerda to'xtayman deb ko'zingizni ochishingiz mumkin.
hammasi o'zingizga bog'liq. Agar siz mana shu yerda to'xtayman deb aytdingizmi o'zingizga, bu holda hissiyot, e'tiborni hissiyotlarga qarating. Ya'ni hissiyotlarimga, men hozir nima his qilyapman? Chunki bu praktika kerak praktika. Mana shu ichki olamga kirganda men nimani his qilyapman? Men nimani his qilyapman deb savol bering. Tubga tushmasangiz ham bo'ladi. Shart emas tushishingiz. Men tushishni istadim, men bordim u yerga. Lekin sizni borishingiz shart emas agar istasangiz. Shuning uchun o'zingizga savol bering, men nima his qilyapman? Mana shu yerda, shu onda nima his qilyapman? Ustoz, o'tgan darsda 100 ta savol bering qalbingizga dedingiz. Men o'zimga o'zim savol berishga qiynaldim. Keyin savol yozib turmush o'rtog'imga berdim. Men meditativ holatda bo'lganimda u kishi menga savol berib turdi. Men esa javob berib u kishiga yozdirdim. O'zimga o'zim berganimda meditativ holatda chiqib ketdim. Qilgan ishim to'g'rimi? Shu tariqa o'z ustimdan ishladim. Albatta to'g'ri. Bir xil onglarni birov boshqarishini yaxshi ko'radi. Bir xil onglar o'zini o'zi boshqarishini yaxshi ko'radi. Men ham bir xil paytda meni boshqarishlarini istayman. Hattoki men ham ko'p yillardan beri, 7 yildan beri men mana shu sohadaman. Shunda ham bir xil paytda meni boshqarishlarini istayman. Ustozlarimga boraman, men ham ustozlarim bor. Ustozlarimga boraman. Ular meni boshqaradi va men shunda bemalol o'zimni bo'sh qo'yib yubora olaman. Xuddi shunday sizda ham bo'lishi mumkin shu holat. Turmush o'rtog'ingiz agar sizga yordam berishga tayyor bo'lsa, u holda bemalol turmush o'rtog'ingiz bilan bajaring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ustoz, bu siz aytgan jarlikka qulash shifoladim. Ko'p bora 10-20 yil avval tushimda ko'p bo'ladi. Bu nima ekan? Yo'q, tushdagi bo'lgan narsa uni mana qarang, tushga kirgan narsalarimizni uni ko'p xilda aytsa bo'ladi. Buni aniq, to'g'ri nima ekanligini aytish uchun oldin ko'rish kerak. Ustoz, siz aytgan savollarga javob berdim. Boshqa savol topa olmayapman. Savolga javob berishda meditativ holatda bo'lish berish kerakmi? Men yurgan yo'limda javob izladim. Meditativ holatda bo'lib bersangiz ham bo'ladi, meditativ holatda bermay bersangiz ham bo'ladi. Sabab, meni mijozlarimning ichida erkaklar bor. Erkaklar ongi ajoyib ong bo'ladi. Ularning ongi meditatsiya, mana bunday narsalarga unchalik kirmaydi-da, ular ko'proq ongda yuradi. Ong ostida emas, meditatsiya bu ong osti hisoblanadi. Ya'ni ong izmenyonnoye sostoyaniye soznaniya deyiladi rus tilida, ongni o'zgargan holati. Miya to'lqinlarini meditativ holat, ya'ni susaygan, pasaygan holati. Erkak kishilar ular ko'proq ongda yuradi. Chunki ularda fikrlash qobiliyati kuchli. Ular fikrlarda va ongda yuradi. Shuning uchun erkak kishilar menda mijoz bo'lgan vaqtda men ularga ongli ravishda qilinadigan mashqlarni beraman, ya'ni xuddi shu mashqni ongli ravishda. Daftar ruchka olasizda yozib borasiz. Mana kecha mijozim bor edi, daftar ruchka ko'tarib yurishni yoqtirmayman. Cho'ntagimda daftar ruchka xohlamayman. Mana menga hozir mana shu uyga vazifani berdingiz, men buni qilishim qilmayman-da ustoz, men sizga to'g'risini aytaman qo'yaman dedi. Erkak kishi, xo'p, o'zi bilan balkim daftar ruchka ko'tarib yurgisi kelmas. Shu vaqtda kimga aytdim, telefoningiz bormi dedim. Ha, bor dedi. Men o'zim ham hozir oxirgi paytlar daftar ruchka ko'tarib yurmayman. Sababi meni telefonim bor. Telefonimda Word dokument bor, ovoz yozishi bor. Xosligi ko'rsataman. Word dokument bor, ovoz yozish bor. Hammasini mana ko'rib turibsizlar mana. Mana shu meni bloknotim. Mana shu hammasi ochib yozib boraman telefonimga. O'tirgan joyimda biror joyga bordimmi, biror joyda o'tirib qoldimmi, biror bir fikr keldimmi, raz yozib qo'yaman. Yoki bo'lmasam rulda bo'lgan vaqtimda, o'zim rulda bo'lgan vaqtimda fikr keldimmi, ovoz yozib olib qolaydigan bor. Diktofon bor, bilasizlar? Diktofon bor. Darhol diktofonga yozib tashab qo'yaman. Ya'ni
Bunday holatlar ham bo'ladi. Shunda men mijozimga aytdim, mana buni qila olasizmi dedim. Keyin mayli men harakat qilib ko'raman, bunisi osonroq ekan dedi. Diktofonda osonroq ekan dedi. Shu bilan diktofonga yozib borishni kecha yozib borgan, kecha kechki payt analiz qilgan va bugun ertalab menga yozibdi. Ustoz, men birinchi marotaba qildim bu narsani, lekin juda ko'p narsani angladim. Katta anglash keldi menga. Shunaqa qilsa ham bo'lar ekanda. Deb aytdi. Aytmoqchimanki, shunaqa qilsa ham bo'ladi. O'zingiz uchun qulay variantini tanlang. Sizga nima qulay? Diktofonga yozib olishmi? Keyin kechqurun yotishdan oldin eshitib yotishmi? Men diktofonga yozib olaman. Kechqurun yotishdan oldin naushnikni taqib eshitib ko'raman. Ha, bu yerda bunaqa qilgan ekanman, bu yerda bunaqa fikr kelgan ekan, bu yerda bu narsani nazarda tutgan ekanman. Keyin eshitib o'tiraman. Ustoz, jon, natijalarimni guruhga tashladim. Ajoyib. Har kuni sovg'alar, atrofimda pozitiv insonlar, doim yaxshi yengillik. Doim sizdan minnatdorman, go'zal ustozim. Osmon qadar sevaman. Rahmat azizam Zulfiya. Zulfiya o'zini ismini yozibdi, familiyasini harfi chiqyapti. Shuning uchun iltimos, balkim keyingi safar sizlar ham o'zlaringizni, ismingizni birinchi yozsalaringiz yaxshiroq bo'lardi. Shunda men sizlarni familiyangiz bilan aytmas edim-da, ismingiz bilan aytar edim. O'ylaymanki, ism bilan murojaat qilsa bu yana ham yaqinroq bo'ladi deb o'ylayman. Mana misoliga tegida Muxtorova familiyasini birinchi yozgandi, keyin ismini yozgan. Ismini birinchi harfi chiqqandi, lekin to'liq chiqmagan. Hozir men Muxtorovani Muxtorova deb chaqiribman. İsmi bilan aytganimda o'ylaymanki, bu yana ham yaqinroq bo'ladi deb o'ylayman. Ustoz, meditatsiya vaqtida oyoqlarim, qo'llarim qichishadi, jimirlaydi, keyin qimirlayveraman. Nega bunday bo'lyapti ekan? Hali o'rganmagan oyoqlaringiz, qo'llaringiz sizga xalaqit beryapti. Hali o'rganmagan, ular o'rganishi kerak. Ular tinchlantiring, chuqur-chuqur nafas oling. Meditatsiyadan oldin bir 5-10 marotaba chuqur-chuqur nafas olib, ularni tinchlantiring. Chunki o'rganmagandan keyin bir narsalarni o'ylab chiqaraveradi-da, qitmirlik qiladi, yosh bolaga o'xshaydi-da tanamiz. Assalomu alaykum ustoz, sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Ichki hissiyotlarni fikrmi ushlab qolish oson bo'lmayapti. Ichki hissiyotlarni, fikrni ushlab qolish oson bo'lmayapti. Savolingizni tushunmadim, Amanova. Men ham bolaligimda shunaqa g'oyibona bilimlarga qiziqaman. 41 yoshda bo'lsam ham hozir ham xayolparastman. Ustoz, javob berishga juda ham samimiysiz. Rahmat sizga. Guruhda e'tibor berdim. Guruhda javob bersam, ko'pchilik javobni o'qimayapti. Chunki har kimning ham vaqti yo'q guruhga kirishga. Javoblar o'qilmayapti, shuning uchun javoblarni dars vaqtida berishni o'yladim. Sababi bu javoblar videoga yozilib qoladi va sizlar darslikni ko'rgan vaqtingizda o'zlaringizni ichingizdagi javoblarga, savollarga ham javob topasiz. Bu qulayroq. Ustoz, men yomon fikrlarimni, tasavvurlarimni yaxshiga qaytarishga urinsam ham yana yomon fikrlar kelyapti. Bu nimadan, nima qilsam? Yana yomon fikrlar kelyapti. Yomon fikrlaringizni o'zgartirmoqchisiz, lekin yana kelyapti. Siz yomon fikrlarni his qilib ko'rdingizmi? Birinchi darslik esingizda bormi? O'tkir va Zuhra. Agar bu savolni berayotgan bo'lsangiz, demak, birinchi dars esingizda yo'q yoki birinchi darslikni bajarmagansiz. Chunki birinchi darslikni bajargan bo'lganingizda edi, his qilib ko'rganingizda edi, yaxshi emas. Chunki mana yozuvingizda ham yaxshi emas so'zlar yozilgan. Yaxshi emas so'zlarni tanangizga his qildirganingizda edi. Tana ko'rgan, eshitgan, his qilgan narsasiga ishonadi. Ya'ni siz his qildirmagansiz. Negativni his qildirmagansiz, pozitivni his qildirmagansiz. Shuning uchun fikrlar ham negativ bo'lib yotibdi. Birinchi darslik qayta ko'ring.
Savol bergende kalp cevabını uçlab alış asan bu. Kalp cevabını uçlab alış asan bulması birinci gelgen fikirge etibar verin. Etibar verinler. Kalbimiz, ruhi alamımız poema, hikayeler etmiydi. O hikaye etişini bilmiydi. Kalp avazımız biz bilen kıska sözler orkali bağlanadı. Ya ki kıska tasavvurlar orkali. Ya ki huddu vzpışkı gokşa bir yorgunlik bulup bir tasavvur gelişi mümkün. Sekund, sekund vaqtda kelishi mumkin. Mana shu bo'ladi. Chunki hali ongingiz o'rganmagan ushlab turishga. Ushlab turishni, qalbdan hikoyalar olishni o'rganish uchun Hindistonda, Xitoyda, Yaponiyada yillab, 10 yil, 20 yillab mashq qilishadi odamlar. O'sha hikoyalar, o'sha qalb olamini ko'proq eshitish uchun. Siz 3, 4, 5 marotaba mashq qilib bo'lmayapti deyishingiz mumkin chunki ongingiz o'rganmagan. Hali qisqa bo'ladi. O'sha qisqani kuzating. Bu uchun o'zingizni bo'sh qo'yishingiz kerak. Maksimal tarzda bo'shab, bo'sh qo'yib, fikr xayollaringizni bo'sh qo'yib, chuqur-chuqur nafas olib, e'tiborni nafas olishga qaratib, shunda fikr xayollar to'xtaydi, chalg'itmaydi sizni. Nafas olishga e'tiborni qaratgan holda qilasiz va savol berasiz. Birinchi kelgan fikir, birinchi kelgan tasavvur, birinchi kelgan hissiyot mimolyotni bo'ladi, qisqa bo'ladi, vzpishkaga o'xshagan bir yorqinlikdek bo'ladi. O'sha narsani kuzating. Men meditatsiya qilganimdan so'ng kayfiyatim yaxshi bo'ladi. Lekin biroz vaqtdan so'ng asabiylashadigan holat bo'lsa, oldingi holatga qaytaman. O'zimni bosishga harakat qilaman, lekin uddasidan chiqa olmayapman. Ko'proq meditatsiya bu nimadan dalolat beradi? Biz bir marta, ikki marta qilyapmiz, natija bor. Natija bor, mana o'zingiz aytayapsiz. Natija bor. Faqat ichingiz, ichki olamingiz juda to'lib ketgan. To'lib ketgan negativ narsalarga. Buni nechida yoshingiz, mana 30da, 35da, 40da, 45da, 50da farqi yo'q. Shuncha yil siz negativlarni ko'tarib yurgansiz. Endi esa 2-3 ta meditatsiya qilib butun umr pozitivda yurishni istayapsiz. Bo'lmaydi. Qanaqasiga bo'ladi? Bo'lmaydi. Ya'ni endi harakat qilish kerak, ko'proq qilish kerak, ko'proq bo'lish kerak. Shundagina siz hozirgi yoshingizgacha yiqqan dasturlaringizni, hozirgi yoshingizgacha yiqqan negativ energiyalardan qutulasiz. Asta-sekin men aytganimdek 2 soat, 3 soatgacha meditatsiya qilaman. 2-3 soatlab qilaman meditatsiyani. Rahmat ustoz, men darsga bugun kirdim. Treningga ham kech kirganman. Sizni yaxshi ko'raman, javob uchun rahmat. Ha, bugun kirgan bo'lsangiz, demak, birinchi darsliklarni qaytaring. Rahim Vaxnora 31 yoshdaman. Malatsi. Javob uchun rahmat azizam. Ruhni ulg'aytirish uchun doim hamma vaziyatdan yaxshilik izlash kerakmi? Faqat qalb toza bo'lishi kerakmi? Ruh qachon ulg'ayadi? Qachonki imtihonlardan oson o'tishni o'rgansa. Ruh o'zi ulg'ayishi bu imtihondan o'tishi hisoblanadi. Ruh ulg'ayishi mana sxema bo'lsa, mana bu 1-sinf, 2-sinf, 3-sinf, 4-sinf, 1-sinfdan 2-sinfga o'tguncha, 2-sinfdan 3-sinfga o'tish uchun imtihonlar bor. Hamma joyda, to'g'rimi? Maktabda ham bor imtihon, to'g'rimi? Maktabda ham imtihondan o'tasiz. Institutda ham imtihondan o'tasiz, hamma joyda imtihon bor. Mana shu imtihonlardan o'tishingiz uchun siz ruhingiz shu imtihonlarni qabul qilishni o'rganishi kerak. Hammada bo'ladi imtihon. Menda ham bo'ladi imtihon, mening ustozlarimda ham bo'ladi imtihon, katta mistiklarda, katta ezoteriklarda, gurularda bo'ladi imtihon. Shunday borib olib kelib qo'yadiki, u imtihonlari o'zligisi hayron qolib ketadi. Hammada bor imtihon. Ruh ulg'ayish mana shu imtihondan o'tishni bilish hisoblanadi.
imtihondan o'ta olish hisoblanadi. Imtihondan to'g'ri o'ta olish hisoblanadi. Chunki har bir imtihon sizni 1-sinfdan 2-sinfga, 2-sinfdan 3-sinfga, 3-sinfdan 4-sinfga o'tishingizga yordam beradi. Hayotingizda biron bir narsa bo'ldimi? Bu imtihon. Faqat sizga bog'liq bu narsani qanday qabul qilish. Voy, men de bana şu narsa buldu demek ben beçare iken ben şifaladım demek ben unda iken ben demek ben bunda iken ben de uzingizge uzingizni negatifga alıp kırsangiz tabii ki ruhingiz imtihandan utmaydı. Qanday utadı? Siz bana bu yerde kop ketasiz, tepege çıkamaysiz. Siz şu yerde doğru kabul kılışingiz kerek. Demek bu yerde menge imtihan keldi. Demek hazır men imtihanı topşırışım kerek. Oturup dersliklerimi kılışım kerek. Nima bo'lganligini ko'rib chiqishim kerak. Nima uchun men o'qiyman? Hozirning o'zida 4ta o'qishda o'qiyman. Nima uchun men o'qiyman? Mening o'qishimning sababi bor. Chunki boy kechagindek boya aytganimdek juda qadimgi ruhim meni, qadimgi ruh. Qadimgi ruh bu nimani bildiradi? Qancha ruhingiz qadimgi bo'lsa, shuncha sizning orqangizda qopingiz katta bo'ladi. Xuddi shunday men ham orqamda juda katta qopim bor. Katta, tonnalik qopim bor. Endi xuddi o'sha qopni bitta-bitta tozalab chiqish kerak, hammaligisini ochib. Endi o'ylab ko'ring o'zingiz. Bu o'z ustidan ishlashni bildiradi. Bu xuddi mana shu pog'onalardan ko'tarilishni bildiradi. Men bu pog'onalardan tezroq ko'tarilishim kerak. Tezroq chiqib ketishim kerak. Tezroq ruhim yana ham ulg'ayishi kerak. Yana ham tepa pog'onaga chiqish kerak deyman-da, bir o'qiganimda mana bu vagoni bilan olib o'qib ketaveraman. O'zimda fikr qilaveraman. O'zimga aytaveraman. Hozir mana bu imtihon bo'ldi. Tak, значит, menda hozir mana bunaqa bo'libdi. Tushundim. Hozir buni mamnun qilib o'tishim kerak ekan. Ya'ni men hamma narsaga imtihondek qarayman. Farqi yo'q nima bo'ladi? Hayotda yaxshi emas hodisalar bo'ladi, hammada bo'ladi. Men aytaman, men ustozlarimdan biri Vayana Stable, Theta Healing asoschisi. Vayana Stable ruhi juda qadim, qadimgi ruhiniki ham ruhi imtihonlardan biriga tushib qolib, juda qattiq imtihonga tushib qolgan, imtihonlardan biriga tushib qolib, ertalab uyg'onganda polni tepa chochi to'kilib tushgan. Bu imtihon. Hozir to'g'ri yaxshi holatda, hozir ancha o'ziga kelib yaxshi bo'lgan, lekin xuddi shunday transformatsiyadan o'tgan. Transformatsiyadan o'tgandan keyin o'z ustidan ishlagan, chunki har bir narsa bu imtihon insonga beriladigan. Faqatgina o'zimizga va faqat o'zimizga bog'liq bu imtihondan o'tish. Ustoz, shukr qilmaslik ham ekzamindan o'tmaslikni bildiradimi? Shukr qilmaslik. Bu nima bu o'zi? Shukr qilish bu nima bu? Biz shukr qilganimizda, men oldingi darslarda bu savolga javob berganman. Biz shukr qilganimizda bizni ongimiz nima qiladi shu vaqtda? Nima qiladi? Nima ro'y beradi ongida? Mana misoliga menga sovg'a olindi. Mana men sovg'a oldim. Kichkina sovg'a, oddiy sovg'a farqi yo'q. Mana men sovg'ani oldim va men aytayapman, "Xudoga shukr, Allohga shukr, shunday sovg'a oldim. Shukr, shukr qilyapman, deb shukr keltiryapman." Shu onda meni ongim nima qilyapti? Men shukr keltirganimda ongim nima qilyapti? Men shukr keltirganimda ongim qabul qilyapti. Qabul qilyapti. Aytmoqchimanki, shukr keltirish, eng kichkina narsaga shukr keltirish, bu ongni qabul qilishga o'rgatish. Ya'ni men shukr keltirdim, men Xudoga shukr, rahmat dedimmi? Demak, meni ongim qabul qilishga o'rganyapti. Agar meni ongim arzimas narsani qabul qilsa hozir, ertaga katta narsani ham qabul qila oladi. Qabul qilishni biladi. Arzimas narsani qabul qilmasa, ertaga katta narsani umuman unga kelmaydi katta narsa. Kelmaydi, chunki ong aytadi, bu shlakbaumlar yopiq-ku, bu qanaqasiga? Shlakbaum tushib qolgan, yo'l yopilib qolgan, qayerga o'tadi, bu o'tolmaydi-ku deydi. A siz kichkina narsaga ham shukr qilsangiz, ana o'sha shlakbaumlar asta ko'tarilishni boshlaydi. Bu tayyor deydi ong. Ong aytadi, bu tayyor. Bu qabul qilishni biladi dedi. Qabul qilishni o'rgangan odamga keyin borgan sari kattaroq, kattaroq, kattaroq keladi.
siz bizni hayotimizni, bizni ongimiz va ong ostimiz boshqaradi. Ko'proq ong ostimiz, to'g'ri, lekin ong ostimizga ma'lumot ongdan kiradi. Oldin ongda fikrlash qobiliyati orqali, xayolparastlik orqali oldin ongda, undan keyin ong ostiga o'tadi. Va bizni hayotimizni yaratadi. Men sizni onlayn darsligingiz darsda ko'rganimda kech bo'lsa ham xursandman. Sizni yaxshi ko'raman. Rahmat azizam. O'tkir va Zuhra. Ustoz, men negativ negadir tez charchab qolaman. Bitta dars qilsam, bitta ish qilsam, holsiz bo'lib qolaman. Qanday qilib doim energiyaga to'lib yursam bo'ladi? Sizga havasim keladi. Meditatsiya. Meditatsiya undan tashqari sport. Men hozir haqiqatan ham oxirgi paytlar sportni tashlab qo'ydim, chunki vaqtim kam bo'vatdi. Bugun ertalab o'zimga aytdim, vaqtim yo'q degan gapni boshqa aytmayman deganidim, chunki biz vaqtim yo'q desak, ongimiz o'sha vaqtni yo'qligini bizga ko'rsataveradi. Vaqt topaman desak, ongimiz vaqt top beradi. Bugun ertalab uyqudan turganimda sal mana bu yelkalarimda og'irlik his qildim. Shifoladim. Keyin aytdim, "Ha, sport bilan shug'ullanmayapman-da. Anchadan beri sport bilan shug'ullanmay qoldim. Ishim men o'tiradigan ish, ya'ni kabinetim, mana shu kabinetim, mana kabinetimga kiraman, o'tiraman. Ko'ngli bilan o'tiraman. Yordamchim bor, uy ishlarini hammasini yordamchim qiladilar." Aytmoqchimanki, harakat yo'q-da. O'qiyman, dars beraman, harakat yo'q. Harakat bo'lmagandan keyin tana xuddiki og'irlashib qoladi. Xuddi shunday tanam og'irlashib qolganini bugun ertalab his qildim-da, o'zimga aytdim. Ha, tanam og'irlashib qoldi, sport bilan shug'ullanmay qo'ydim-da desam, aqlli yongim, vaqting yo'q-da sani deb aytdi. Keyin menga yetib keldiki, "Ha, men har doim vaqtim yo'q deb aytaman. Mana ongim menga vaqtim yo'qligini ko'rsatib turibdi." Keyin ertalab o'zimga yangi dastur joyladim. Endi men vaqtim bor deb aytaman, vaqt topa olaman deb aytaman deb aytdi. Mana siz bugun xuddi shu narsani menga yana aks ettirib turibsiz. Eslatib turibsiz menga shu narsani. Aytmoqchimanki, harakat qilish kerak energiyaga boy bo'lish uchun, tanamizda energiya bo'lish uchun tanamiz ham harakat qilish kerak. Chunki biz harakat qilsak, tanada qon yuguradi, energiya aylanadi. Qon yugurib energiya aylangandan keyin tanamizda ham energiya bo'ladi. Undan tashqari meditatsiyalar. Men meditatsiyalarga o'rganib qoldim-da. Shuning uchun faqat meditatsiya bo'lib qoldi va o'zimda harakat kamayib qoldi va bu yaxshi emas. Ustoz, insight keldi. Menda ham yaxshigina imtihonlar bo'lgan. Demak, ruhimni tozalash bilan imtihonlardan o'tamiz. Albatta, albatta. Tush haqida savolimga javob bersangiz, ustozim, tush haqqaring, azizam, tushingiz haqida men bir narsaniga o'zim rioya qilaman va o'quvchilarimni, trenerlarimni ham o'sha narsaga o'rgataman. Sababi men sizlarga tushuntirib beray, nima uchun sizlarning savollaringizga javob bermasligimni. Sababi sizni savolingizga men javob berdimmi? Men siz uchun avtoritetman. Ya'ni meni aytganimga siz ishonasiz. Men sizni savolingizga o'zimni dunyoqarashim, fikrlashim orqali javob bersam, siz ha shunday ekan, ustoz shunday deb aytdi deb o'ylaysiz va o'sha narsaga ishonasiz. Lekin u narsa qay tarzda to'g'ri yoki to'g'ri emasligini men ham bilolmayman. Tushunyapsizmi? Sizni tushingiz haqingizdagi fikringiz, savolingizga javob berish uchun oldin u tushingizda nimalar bo'lganligini men bilishim kerak. Oldin u tushingiz sizni qay holatingizda, hayotingizda qanaqa o'zgarishlar bo'layotganda u tushni ko'rganingizni bilishim kerak. Ya'ni bu protsess deyiladi. Agar men sizga aniq siz uchun to'g'ri keladigan va siz uchun mos keladigan javobni berishimni istasangiz, u holda menga bor narsani, hamma nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, nima uchun bunday bo'ldi, qanaqa holatda edingiz, stress holati, yaxshi holati, qay vaqtda bu tushkunni ko'rdingiz, bularni barchasini bilishim kerak. Bu esa vaqt oladi. Shuning uchun agar bu narsa sizga juda-juda muhim bo'lsa,
Unda albatta konsultatsiyaga yoziling va men siz bilan bemalol yarim soat, bir soat eshitib, analiz qilib, nima uchun aynan shu narsa bo'pti, nima uchun aynan shu narsani ko'ribdi degan holda javob beraman va mana shu javob eng to'g'ri javob bo'ladi siz uchun. Sizga to'g'ri keladigan javob bo'ladi. Hozir menga kelgan narsani aytsam, bu sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Keyin inson ajoyibdi, keyin ertaga nima deb aytasiz? Ustoz aytdi, men qildim, lekin unaqa emas ekan-ku deysiz. Kim o'ziga gap tegishini istaydi? Men ham istamayman, siz ham istamaysiz. Shuning uchun bir xil yaxshi javob berishim uchun albatta konsultatsiyaga yoziling. Albatta sessiyaga yoziling. Meni ustozlarim ham menga bunday savollarga javob berishmaydi. Men hattoki bu savollarni bermayman ustozlarimga. Chunki men bilaman, hozir ustoz menga javob bermaydi. Menda shu savol uyg'ondimi? Mana meni ruhim chuqurlikka tushib ketganini. Men ruhim chuqurlikka tushib ketdi, menda shu savol uyg'ondi. Men keldim, ustozimdan konsultatsiya bilan sessiya oldim. Konsultatsiya sessiyaga yozildim. Biz kirib ko'rdik u chuqurlikni. Nima uchun bunday bo'lganligini aniqladik va undan keyin men o'zimga kerak javobni oldim. Shuning uchun men sizga aytayapman. Agar savollaringizga javob bermasam, demak men o'zimni noto'g'ri javob berishdan himoya qilyapman va shu tariqa sizni noto'g'ri ma'lumotni olib, ishonib ertaga noto'g'ri fikrlashingizdan himoya qilyapman. Shuning uchun savolingizga javob bermayapman. Tushundingizmi? Meditatsiyalarga chuqur kirganda qo'rquv paydo bo'lyapti. Xuddi oldimdan nimalardir bordik. Keyin ko'zimni ochyapman. Majbur nima qilishni bilmayapman. Demak, ichingizda qo'rquvlar bor ekan. Rustamjon va Madina. Qanaqasiga Rustamjon va Madinani ismi ham, familiyasi ham chiqdi. Qolganlarniki birinchi harfi chiqdi faqat. Bugun omadli kuningiz ekan Rustamjon va Madina. Faqat sizniki chiqdi, ham ismingiz, ham familiyangiz. Demak, ichingizda qo'rquvlar bor ekan. Maslahatim, qo'rquvlarni ustidan ishlang. Qo'rquvlar kuchayib ketsa, bunday holat bo'lishi mumkin, chunki ong bir narsalarni o'ylab chiqaraveradi. Bu yerda qo'rquvlarni ishlash kerak. Sessiya yordam beradi, sessiya olishingiz kerak, konsultatsiya olishingiz kerak. Qo'rquvlar ustidan ishlanishi kerak, chunki bu ham imtihon. Mana shu ham imtihon. Qo'rquvni yechdingizmi? Imtihondan o'tdingiz. Qo'rquvni ishladingizmi? Imtihondan o'tdingiz. O'z qalbimda javob bor ekanda, ana. Demak, bugungi darsni boshlaymiz. Yig'ilib qopti, savollarga hamma javob oldi. O'quvchilarimiz 50 bitta bo'pti. Demakki, qolganlar yoki olmadi, yoki bo'lmasa internetlari yaxshi bo'lmasa kerak. Demak, sizlar bilan bugungi darslikni o'tamiz. Hammaligingizni ruchka daftarlaringiz tayyor deb o'ylayman. Chunki boya aytganimdek, bugun biz sizlar bilan ham yozamiz, ham ishlaymiz. Tasavvur kuchi bo'lganligi uchun bu savolni berdim. Turmush o'rtoq bilan aloqada yaxshi emas obrazni tasavvur qilganda natija yaxshi bo'ladi. Bu nima bilan bog'liq? Turmush o'rtoq bilan aloqada yaxshi emas obrazni tasavvur qilganda yaxshi emas obrazni natija yaxshi bo'ladi. Bu nima bilan bog'liq? Ruhni qiyinchilik bilan hayotni tanlaganimi? Biz ruh hayot tanlagani haqida hali darslik o'tmadik. Unaqa darslikni o'tmadik, shuning uchun bu savolingizga ruh hayot tanlagan savolingizga men javob bera olmayman, chunki bu savolga javob berish uchun men oldin aniqlik kiritishim kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, agar sizda tasavvur qilganda juda yaxshi, tasavvur qilganda natija yaxshi bo'ladi obrazni. Demak, bu yerda ko'rish kerak, nima bo'lyapti? Nima uchun bunday bo'lyapti?
Nega men aynan yaxshi emas narsani tasavvur qilishim kerak? Demak, sizning ongingizda shunaqa ishonch bor. Men aynan yaxshi emas narsani tasavvur qilsam, yaxshi bo'ladi. Men aynan yaxshi emas narsani o'ylasam, yaxshi bo'ladi. Demak, sizning ongingizda shunaqa e'tiqod bor. Bizning e'tiqodimiz, bizning ishonchimiz hisoblanadi. Bizning ishonchimiz, bizning dasturimiz hisoblanadi. Bizning dasturimiz bizning hayotimizni yaratadi. O'zimizning kechirish texnikasini qildik. Boshqa insonlarni ham kechirgan bo'lamiz yoki uni texnikasi ham bormi? Boshqa insonlarni ham texnikasi bor, ularni ham xuddi shunday yozib kechirdim desangiz bo'ladi. Demak, bugungi darsga o'tamiz azizlar. Savollarga javob berildi. Maqsadga yo'l. Maqsadga yo'l. Hammaligingizni maqsadingiz bormi? Maqsadlaringiz bormi? Kimni maqsadi qanaqa? Men sizlarga hozir misol qilib o'zimni aytaman. Meni maqsadim. Meni maqsadim. Bundan 3 yil oldin meni onlayn maktabim bo'lishini istaganman. Maktabim bo'lishini istaganman. Onlayn maktabim bo'lishini istadim. 3 yil oldi. Maktabimga hozir 1,5 yil bo'lyapti. Maktabimiz ochilganligiga. 3 yil oldin istadim va ruxsat so'rab hamma eshiklarni taqillatib chiqdim. Juda-juda xohladim maktabim Isroilniki bo'lishini. Sabab. Sabab Isroilni reytingi har bir davlatning o'zining reytingi bor. Isroilni reytingi juda ko'p davlatlarda qabul qilinadigan reyting hisoblanadi, ya'ni qabul qilinadi bu. To'g'ri, bir xil davlatlarda, masalan, O'zbekiston, bir xil davlatlarda onlayn degan tizim, onlayn degan maktab, onlayn sertifikatlar qabul qilinmaydi, chunki onlayn degan narsani o'zi yo'q. Mana O'zbekistonda onlayn degan maktabni o'zi yo'q, ya'ni tasdiqlangan maktabni o'zi yo'q. Bunaqa qonunchilik yo'q. O'zbekistonda. Agar bunday qonunchilik bo'lganda edi, unda misoliga bizni maktabimiz ham qabul qilingan hisoblanar edi va boshqa onlayn maktablar ham bo'lar edi Isroilda. O'zbekistonda, Isroilda hattoki institutlardagi bilimlar ham bugungi kunda onlayn beriladi. Moskvada, Rossiyada ham institutdagi o'quvchilar onlayn tarzda dars o'tadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham bu narsa rivojlanishni boshladi va o'ylaymanki, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan bu narsa O'zbekistonda ham o'z o'rniga yetadi deb o'ylayman, chunki O'zbekistonimiz ham tezlik bilan rivojlanishni boshlayapti va bu a'lo, juda ham a'lo. Men maktabimni Isroilniki, Isroilda litsenziyasiga ega bo'lgan maktab bo'lishni istadim, chunki men O'zbekistonga dars berish, bermasligimni bilmaganman. O'zbekistonga dars beraman deb o'ylamaganman. Maktabni ochayotgan vaqtimda o'ylagandimki, men darsni butun dunyoga beraman va ko'proq rossiyaga auditoriyaga, Rossiyaga va Isroilga beraman deb o'ylagan edim. Rossiyaga auditoriya, rus tilidagi auditoriya ular butun dunyodagi auditoriya hisoblanadi. Va xuddi shunday men rossiyaga auditoriyaga rus tilida bersam, bu butun dunyoga tarqaladi. Butun dunyoga tarqalsa, unda meni litsenziyam hamma davlatlarda o'tishi kerak. Deyilgan fikr tug'ilgan edi. Va men maktab ochaman, onlayn maktab ochaman, onlayn tarzda dars beraman deganimda menda har xil to'siqlar paydo bo'ldi. Qabul qilinadi, qabul qilinmaydi, darslikni qanday berasan, darslikni nima qilasan? Bu meni maqsadim edi. Endi e'tibor beringlar. Inson maqsadni qo'yib, maqsadga qarab tezlik bilan borsa, bu maqsad juda tez rivojlana oladi. Bugungi kunda meni maktabim butun jahonda tanilgan maktablardan biri hisoblanadi. Ya'ni 1,5 yil ichida shu darajada katta masshtabni ishlangan maktablardan biri hisoblanadi. Buni sababi bor. Sizlar ham xohlaysizmi? Sizni maqsadingiz xuddi meni maqsadimga o'xshab masshtabni bo'lib ketishini. Abituriyentlar uchun o'quv
Markaz açışını xohlayapman. Hamadan küçülü repetitorlik kılışını xohlayapman. Mening maksadım erimni en suyukli suyukligi bo'lish. Menga xususiy bog'cham bo'lishini xohlayman. Конечно, хочу. Ha, albatta. Juda. Endi, agar sizni ham maktabingiz, sizni ham maqsadingiz, e'tibor beringlar. Men bu yerda maqsad deyapman. Maktabni olmang. Kelinglar, hozir shuni sizlarga aniqlik kiritib beringdi. Maktabni olmang. Balkim siz magazin ochmoqchidirsiz. Balkim siz bog'cha ochmoqchidirsiz. Balkim siz o'zingizni biron bir firmangizni, biznesingizni ochmoqchidirsiz. To'g'rimi? Farqi yo'q. Menga keraklisi sizni maqsadingiz. Men bu yerda misol qilib o'zimni maqsadimni keltirdim va men bugun sizlarga o'zimni maqsadim haqida ko'proq gapiraman. Chunki men o'zimni bosib o'tgan yo'limni bilaman, bosib o'tgan yo'limni ko'rganman va bosib o'tgan yo'limga ko'proq aniqlik kirita olaman. Sizni bosib o'tmoqchi bo'lgan yo'lingiz esa menga qorong'u. Shuning uchun men sizlarni emas, aynan o'zimni namuna qilib ko'rsataman. Endi Tikuvchilik sexi emas, mingdan oshiq ishchi ishlaydigan katta zavodim bo'lishini istayman. Albatta, Talya xalaba ikki bo'lishni xohlayman. Albatta, maqsadingizga yetding. Klinika kosmetologiya, zdravitelniy tsentr. Molodsi. Demak, bugungi darslik aynan sizlar uchun. Biz bugun sizlar bilan pashagova, qadamma-qadam maqsadga yetishni o'rganamiz. Bugungi darsimiz boy aytganimdek ikki qismdan iborat. Bugun hal qilamiz, keyingi darsda esa keyingi dars hissiy dars bo'ladi, ko'proq qalb darsi bo'ladi. Juda katta transformatsiya bo'ladi, shuning uchun bugungi dars bilan keyingi dars juda muhim darsliklar. E'tibor beringlar, agar hayotingizda hayotingizda o'zbek tilida qanday aytishni bilmayman. NLP tilida VAC rezultat deyiladi, izmeriyaymi rezultat. Agar siz natijangiz o'lchamli natija bo'lishini istasangiz, ya'ni aniq ko'z ko'radigan, quloq eshitadigan, ko'ra oladigan, ushlay oladigan natija bo'lishini istasangiz, demak bugungi darslik sizlarga juda muhim darslik va keyingi darslik ham. Uyga vazifalarni bajarib, hamma aytilgan narsani qilsangiz, men sizga kafolat beraman, siz maqsadingizga yetishingiz va maqsad o'zi haqiqatdan ham siznikimi yo sizniki emasmi bilish sizga juda ham oson bo'ladi. Demak, bizni maqsadimiz bor. Talya xalaba, set magazinov ochmoqchiman. Faqat halol ishlaydigan, elga foydasi tegadigan malatsi. Albatta xohlayman ustozjon, maqsadim bor, lekin qayerdan boshlashni bilmayapman va qo'rqayapman, natija bo'larmikan deb. Ko'rinadigan natija. Katta rahmat. Man bob darsik. Hamalik, o'zi hamma darsimiz sizlar bob dars. Hamma dars kerakli dars, chunki meni hayotimni bu darsliklar o'zgartirgan. Meni mijozlarimni hayotini bu darsliklar o'zgartirgan. Xuddi shunday sizlarga ham kerakli darsliklar. Demak, maqsadni topdik. Maqsadimiz bor ekan. Kelinglar endi sizlar bilan birgalikda aniqlaylik. Bu kimning maqsadi? Bu sizning maqsadingizmi? O'zingizga savol bering. Bu kimning maqsadi? Men xohlagan maqsad kimniki? Men erishmoqchi bo'lgan narsa bu kimniki? Bu menikimi? Savol bering.
Men xohlagan maqsad kimniki? Ko'zlarimizni yumamiz. Ko'zlarimizni yumamiz. Maqsadimizni tasavvur qilamiz. Maqsadimizni tasavvur qilamiz. Hozir qo'rquvlar olinadi. Hozir juda ko'p aniqliklar kiritiladi sizlarga. Men xohlagan maqsad, mana shu meni maqsadim. Kimniki bu? Bu kimning maqsadi? Yerim ikkovimizniki. Konechno, meniki. Ha, meniki. Meniki. Molodsi. Endi, demak, biz sizlar bilan. Meniki, albatta o'zimniki. Endi, e'tibor beringlar. Ko'pchilik insonlar o'zini maqsadini yashamaydi. Hattoki maqsad o'ziniki yoki o'ziniki emasligini bilishmaydi. Masalan, insonlar hayotida ota-onani yoki boshqa insonlarni maqsadlarini amalga oshirish uchun yashashadi. Kechirasizlar. Yoki boshqa insonlarni maqsadlarini amalga oshirish uchun yashashadi. Masalan, bola, farzand, kichkinaligidan biladi. Farzand kichkinaligidan biladi. Onani, otani hurmat qilish kerak. Farzand kichkinaligidan biladi. Ota-ona menga yaxshilik tilaydi-ku. Ota-onam menga yomonlik tilamaydi-ku. Ota-onamni maslahati, ota-onamni gapiga kirsam, demak, men yaxshi bola bo'laman. Yoki bo'lmasam, kichkina go'daklarda ong ostida, kichkinalikda insonda ong ostida juda ham yaxshi emas e'tiqodlar paydo bo'lishni boshlaydi. Misoliy e'tiqod. Ona aytadi: "Agar sen hozir mana shu ovqatingni yesang, sen katta bola bo'lasan. Agar sen ishlaringni qilsang, uylarni to'zitmasang, sen yaxshi bola bo'lasan va men seni juda yaxshi ko'raman, chunki sen yaxshi bola bo'lasan. Agar sen ustingni kir qilmasang, sen yaxshi bola bo'lasan. Men esa keyin senga o'yinchoqlarni beraman. Keyin men seni yaxshi ko'rishni boshlayman." Bolaning ongida nima paydo bo'ladi? Agar men yaxshi bola bo'lsam, demak, onam meni sevadi. Agar men yaxshi bola bo'lsam, demak, onamga yoqaman. Agar men yaxshi bola bo'lsam, bu manipulyatsiya. Ko'pincha onalarimiz bizlarni xuddi shunday manipulyatsiya qilishadi. To'g'ri, balkim bu yerda o'zi aslida har bir manipulyatsiyani tegida ego turadi. Har bir manipulyatsiyani tegida ota-ona o'ylaydiki, agar men hozir farzandimga shunday desam, farzandim aqlli bola bo'ladi. Aqlli bola bo'lsa, hayoti yaxshi bo'ladi, yaxshi inson bo'ladi, yaxshi bu inson bo'lib rivojlanadi, yaxshi inson bo'lib yetishadi deb o'ylaydi. Lekin bu yerda yopiq interes, yopiq skrit interes deyiladi rus tilida. Yopiq narsa nazarda tutilgan. Ya'ni agar meni farzandim yaxshi bola bo'lsa, o'sib ulg'aysa yaxshi bola bo'lib, demak, u o'z yo'lini topib ketadi hayotda. U hayotda o'z yo'lini topib ketsa, demak, u meni qariligimda boqa oladi. U hayotda o'z yo'lini topib ketsa, demak, men qariligimda och qolmayman. U hayotda puli ko'p bo'lsa, davlati ko'p bo'lsa, demak, men keksa vaqtimda bemalol yashayman. Bu skrytiy intellekt deyiladi, interes deyiladi. Yopiq o'z manfaatini ko'zlash, yopiq turdagi. Va hattoki onalar, ota-onalar bu narsani farqiga bormasligi ham mumkin boshida. Undan keyin esa ona o'zi bilmagan holda farzandiga mana shu turdagi e'tiqodni yuklab qo'yadi. Ya'ni agar sen yaxshi bola bo'lsang va farzand butun umr yaxshi bola bo'lishga harakat qiladi. Chunki men yaxshi bola bo'lsam, demak, meni ota-onam sevadi. Men yaxshi bola bo'lsam, demak, men ota-onamga yoqaman. Men yaxshi bola bo'lsam. Va xuddi shunday farzand o'zi bilmagan holda ota-onasiga yoqadigan maqsadni ko'zlaydi. Ota-ona aytadi: "Sen doktor bo'lgin", deydi. "Sen doktor bo'lsang", deydi.
Seni pulin ko'p bo'ladi. Bugungi kunda hamma pul doktorda deydi. Nasıl men oldimga doktorlar keladi. Doktorlar. Doktorlar keladi sessiya olgani. Sessiya olishadi, men bilan ishlashadi. Kasbimni yaxshi ko'raman deyshadi. Juda yaxshi ko'raman kasbimni. Men doktorman, ishimni yaxshi ko'raman, kasbimni yaxshi ko'raman. Yaqinda menda bitta Isroildan tish doktori keldi. Tish doktori, kasbimni juda yaxshi ko'raman dedi. Men tish doktoriman, katta pul topaman, katta pul topadi. Katta pul topaman, o'zimni klinikam bor dedi. Biz sessiya qildik. Sessiya qilishni boshlaganimizda tushunib yetdikki, u kasbini yaxshi ko'rishiga ota-onasi sababchi. Lekin u bola butun umr rasm chizishni yaxshi ko'rgan. Yoshligidan rasm chizgan. Hozir doktor, lekin rasm chizadi. Bo'sh vaqtimda dedi rasm chizaman dedi. Keyin shunda savol berdim. Siz bo'sh vaqtingizda nega doktorlik qilmaysiz? Nega doktorlarga oid ensiklopediyalarni o'qimaysiz? Nega boshqa doktorlarni yangiliklari bilan qiziqmaysiz? Nega boshqa o'z sohangiz bo'yicha doktorlar natijalari bilan qiziqmaysiz? Shu haqida o'qimaysiz? Desam, menga nima keragi bor? Men rasm chizsam, qalbim taskin topadi dedi. Demak, bu maqsad uniki emas. Inson butun umr o'zini maqsadini emas, boshqalarni maqsadini yaratish ustida ishlaydi. Bir kuni qarigan vaqtida, haligi yoshi 80-90 yoshga yetib borgan vaqtida, haligi inson o'tiradi-da o'ylaydi. Ha, to'g'ri, men boyman. Men tish doktoriman. Men butun dunyoga taniqli tish doktoriman. Men boyman, men badavlatman, o'zimni klinikam bor. To'g'ri deydi. Bu yaxshi deydi. Lekin men baribir rasm chizishni yaxshi ko'raman dedi. Baribir rasm chizgim keladi dedi. Bilasizlarmi? Ko'pchilik aytishi mumkin, rassomlikda pul yo'q-ku deb. Bu noto'g'ri gap. Rassomlikni ham har xil yo'nalishi bor. Har xil yo'nalishi bor. Sizga o'sha narsa qiziqmi? Inson topgan kasbi bo'yicha topgan o'zingizga kasb qilgan kasbi bo'yicha 24 soat uxlamay ishlashiga tayyor bo'lishi kerak. Mana men o'sha bolaga aytdim, o'sha tish doktoriga aytdim, faraz qil, senga 24 soat rasm chizasan. Senga yoqadimi desam, mazza qilyapman dedi. Faraz qil, kecha soat 3da turishing kerak u rasm chizishing kerak. Faraz qil deyapman. Faraz qilyapman. Mazza dedi, uyqum kelmayapti dedi. Men mazza qilyapman dedi. Ya'ni ruhi mazza qilyapti. Tushunyapsizlarmi? Qalbi mazza qilyapti. Faraz qil deyapman, sen soat 3da kechasi birovni tishi og'rib qoldi, senga telefon qilyapti. Sen borib uni tishini davolaysanmi desam, yo'q, men rasm chizaman dedi. Farqni ko'ryapsizmi? Mana farq. Mana shu farq. Endi o'zingizga savol bering. Menga juda ko'pchilik aytadi, "Tali ustoz, siz qanday 3 soat, 4 soat uxlaysiz?" dedi. Chunki men sevgan kasbimdaman. Men sevgan kasbim uchun uxlamay ishlashga tayyorman. Chunki bu ish emas men uchun. Tushunyapsizmi? Bu men uchun dam. Bu men uchun hordiq. Men maktabim uchun, kasbim uchun, o'zim ustozligim uchun, odamlar bilan ishlash uchun, mijozlar bilan ishlash uchun soat kechasi 2da turishga ham tayyorman. 3da turishga ham tayyorman. Ya'ni maktabim uchun harakat qilishga men tayyorman 24 soat. Chunki bu meni maqsadim va men 24 soat harakat qilganimda meni qalbim taskin topadi, mazza qiladi. Tushunyapsizmi? Men 24 soat uxlamayman. Mana bunaqangi qildim, kompyuterni oldida o'tirgan vaqtimda ham ichimda xursandchilik bo'ladi. Yes, mazza qilaman. Tushunyapsizmi? Ya'ni sizni kasbingiz sizniki bo'lishi kerak. Onangiz sizga aytgan kasb emas, sizga katta pul keltiradigan kasb emas. Har bir kasbda katta pul topsa bo'ladi. Har bir kasbda farqi yo'q, siz qanaqa kasbdasiz. Har bir kasbda minglab yo'nalishlar bor. Har bir kasbda minglab yo'llar bor. Qaysi kasbni sevsangiz, o'sha kasbda pulga olib keladigan yo'lni topsa bo'ladi. Katta pullarga olib keladigan yo'lni topsa bo'ladi. Men boylarning hayotini o'qishni qiziqaman. Coco Chanel,
Hamma biladi, men hozir Coco Chanel'da sizlarga misol qilib keltirganimni ham sababi bor. Coco Chanel menda qotib qoldi. Ha, ustoz, meni ham sessiyada xuddi shunaqa inson keldi. Rostdan ham ustoz, sevgan ishda ish deb bilmaysiz. Bu qiziqarli mashg'ulotdek tuyuladi. Coco Chanel butun dunyo qarshi turgan. Bilasizmi Coco Chanel'ga? Chunki Coco Chanel birinchi bo'lib erkak kiyimini kiygan ayol hisoblanadi. Unga butun dunyo qarshi turgan. Va u butun dunyoga qarshi tura olgan. Buni sababi o'z kasbini sevganligi. Buni sababi o'z kasbi o'zi istagan narsani qilganligi. Coco Chanel aytgan mana bu intervyusi YouTube'da bor ko'rsalaringiz bo'ladi. Coco Chanel intervyusida aytgan, hattoki degan 2 sutkalab uxlamay ishlagan vaqti bo'lgan. 3 sutkalab uxlamay ishlagan vaqti bo'lgan. Bilasizmi, yo'lda bitta joydan ikkinchi joyga borayotganda yo'lda uxlab olgan. Lekin shu bilan birgalikda u charchoq his qilmagan, u charchamagan. Sabab u o'zi xohlagan ishni qilgan. O'zi sevgan kasbni qilgan va shu ishini qilgan vaqtida u dam olgan. Mana bu sevgan kasb deyiladi. Mana bu men sevgan maqsad deyiladi. Endi esa o'zingizni maqsadingizni hozir daftaringizga yozing. O'zingizni maqsadingizni daftaringizga yozing. Sizlar bilan hozir texnika qilamiz. Hozir sizlar bilan maqsad tanlaymiz. Va maqsadimiz biznikimi yo bizniki emasmi? Shuni hal qilamiz. Men ota-onamni maqsadini amalga oshiraman deb dadam tashagan kunimdan boshlab menga sog'lomsiz boshlanib ketdi. Ustoz, sizni darsingizni o'qiyotgan davrimda 2-3 soat uxlab psixologiyani o'qishga o'qib mazza qildim. Ustoz, o'qituvchilik kasbim, lekin 12 yil bu kasbda ishlagim kelmay uyda o'tirdim. Ishonasizmi, bugun psixologiya meni rom qilib qo'ydi. 41 yoshda. Ana, sevgan kasbimni qanday aniqlasak bo'ladi? Hozir aniqlaymiz. Hozir siz o'zingizni maqsadingizni yozasiz. Maqsadni yozinglar. Hozir biz sizlar bilan shuni aniqlaymiz. Maqsad. Maqsadni yozamiz. Maqsadingiz nima? Ko'proq yozinglar. Agar sizda masalaga magazin ochish, psixologiya o'qituvchisi bo'lish, u bo'lish, bu bo'lish bo'lsa, hammasini yozinglar. 3ta, 4ta, 5ta farqi yo'q. Yozinglar. Maqsad kerak. Maqsadni yozamiz. Maqsadni yozamiz. Men ipi o'ralib qoldi deyman buni. Shunga qidirib yubman. Hozir shuni ko'tarib olayinda. Buni chiqarib oldim. Maqsadni yozdikmi? Psixologiyaga qiziqaman, lekin bolalar bilan ishlash ham yoqadi. Bolalar psixologi bo'lsa ham bo'ladi. Bolalarda psixolog yo'qmi? Bolalarda ham psixolog bor. Maktablarda, bog'chalarda bolalar psixologi bo'lsangiz bo'ladi. Chunki e'tiqodlar yoshlikda boshlanadi. Siz mana men bir mijozim bor edi. Men sizga misol keltiraman, balkim bu misol sizga yordam berar. Mening bir mijozim bor edi. Tosa bolalarni yaxshi ko'rar edi. Va borib psixologiyani o'qib o'rgandi va bolalar psixologi bo'ldi. Bir kuni rivojlanishni istab qoldi. Rivojlanishni istayman deb yurib, o'ylab ko'rdi. Boylarni bolalari qanaqa fikr yuritar ekan dedi.
Boylarni bolalari menga konsultatsiyaga kelar edi. Boylarni bolalari qanaqa fikr yuritar ekan dedi. Men aytdim, izlanib ko'ring dedim. Izlanib ko'rdi va bugungi kunda bolalarni yoshligidan boylardek fikrlashga o'rgatuvchi psixolog bo'lib bo'ldi. Bu nimani anglatadi? Ya'ni sizni bolangiz yoshligidan boylardek fikrlashni bilsa, unda bolangiz albatta boy bo'ladi. Bilasizmi, bugungi kunda eng qimmat psixologlardan biri hisoblanadi o'sha qiz. Eng qimmat psixologlardan, chunki har bitta ota-ona bolasini boy bo'lishini xohlaydi. Har bitta ota-ona o'sha psixologga bolasini olib keladi. Bilasizmi? Bugun eng vastrebovanni psixologlardan biri o'sha qiz. Men Talya Xalabekki bo'lish orzuyim. Yes, zo'r g'oya berdingiz. Yo'l, bu yo'l. E'tibor bering. Siz o'ylaysizki, hozir mana shu aytgan gapim. Siz o'ylaysizki, men psixolog bo'lgim kelyapti. Siz psixolog nima uchun bo'lmoqchisiz? Chunki psixologda pul ko'p deb o'ylayapsiz. Men psixolog bo'lgim kelyapti deb o'ylayapsiz. Bu sizning fikringiz bo'lmasligi mumkin. Bu sizning maqsadingiz bo'lmasligi mumkin. Lekin deyapsiz, men shu bilan birgalikda bolalarni ko'proq sevamanda deyapsiz. Bolalarni sevaman, lekin psixolog bo'lgim kelyapti deyapsiz. Endi e'tibor beringlar. Maqsadda yo'l ko'p. Siz ham psixolog, ham bolalar bilan ishlashingiz mumkin. Bolalar psixologi bo'lishi mumkin. Ya'ni bu bitta yo'l. Xuddi shunday mening farzandim, mening o'g'lim rasm chizishni yaxshi ko'radi. G'ayrioddiy rasmlar chizadi. Ko'zini yumib rasm chizadigan bolalardan biri hisoblanadi, lekin rasmlari boshida meni juda qo'rqitar edi, chunki mistik rasmlar chizar edi. Meni boshida juda qo'rqitar edi. Keyin o'zim shu sohada bo'lganligim uchun izlandim va bugungi kunda meni bolam sayt yaratishga o'tdi. Sababi men ham hamma ota-onaga o'xshab farzandimni boy bo'lishini xohlayman. Ya'ni to'q bo'lishini, o'ziga to'q bo'lishini xohlayman. Xuddi shunday bolam esa rasm chizishni yaxshi ko'radi. Biz nima qildik? Полезный bilan приятныйni birlashtirdik. Ya'ni полезный bu pul, davlat, hayotda o'z o'rnini topish, приятный sevadigan narsasi rasm chizish. Endi bu nima bo'ldi? Kechagunda o'zini birinchi saytini, landingini yaratdi. Kichkina sayt, bir varoqli saytini yaratdi. Va saytini g'ayrioddiy rasmlari bilan bezadi. Bilasizmi, bu sayt o'sha zahoti sotib olindi. O'sha zahoti sotib olishdi. Birinchidan bolam ham sevgani shuni qildi. Xohlagan rasmini chizdi. Ikkinchidan ham pul keltiradigan ishni qildi. Ya'ni mana shu sohada u ham pul topadi. Ham o'z sevgan ishida ishlaydi. Sevgan ishini qiladi. Shuning uchun aytmoqchimanki, sizni kasbingiz yo'l ko'p, kasbingizga, maqsadingizga olib boradigan yo'l ko'p. Lekin o'sha yo'l siz uchun foydali bo'lishi kerak. Ham pul keltirishi kerak, ham siz 2da 3da uyg'onishga tayyor bo'ling. Uxlamay ishlashga tayyor bo'ling, chunki siz o'sha kasbingizdan, o'sha maqsadingizdan energiya oling. O'sha yerdan energiya oling. Siz o'sha yerdan energiya olsangiz, hech qachon charchamaysiz. O'sha yerdan energiya olsangiz, butun umr o'sha narsaga, umringizni bag'ishlashga tayyor bo'lasiz. Va shu bilan birgalikda katta pulga erib chiqasiz. Men qiz farzand ko'rishni xohlayman. Demak, sizga oldingi mashqlarimiz ko'proq yordam beradi, chunki meditatsiyalar, ko'proq meditatsiyalar qilish kerak. Biz hozir maqsad, ya'ni ongli, hayotiy maqsadni o'tayapmiz. Demak, biz sizlar bilan birgalikda maqsadni topdik, to'g'rimi? Maqsadni topdik, endi kelinglar, bu maqsad kimniki ekanligini aniqlaylik. Siznikimi yoki sizniki emasmi? Topgan maqsadingizni tayyor bo'lsalaringiz plusiklar qo'yib yuboringlar iltimos. Biz hozir ko'ramiz, tekshirib. Plusiklarni bosib yuboringlar tayyor bo'lsalaringiz.
Malatsız. Malatsız. Çukur nefes alalımız, hava çıkaramız, gözlerimizi yumamız. Çukur nefes alalımız, hava çıkaramız. Çukur nefes alalımız, hava çıkaramız. Yine çukur nefes alalımız, hava çıkaramız. Yozgan maksadlarımızın bittasini tanlaymiz. Bittasini. Bittasini tanlaganimizdan so'ng o'zimizni o'sha maqsadimizni amalga oshgan vaqtida tasavvur qilamiz. Mana maqsadimiz amalga oshdi. Tikuvchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, tikuv sexini ochmoqchi bo'lsangiz, mana sizni sexingiz ochildi. Mana bor sexingiz. Maqsadingiz amalga oshganini tasavvur qiling. Magazin ochmoqchi bo'lsangiz, mana magaziningiz ochildi. Mana bor o'sha magazin. Psixolog bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana siz psixolog bo'ldingiz. Maqsadingiz amalga oshdi. Mana bor. Maqsad amalga oshdi. Endi shu maqsadda o'zingizni tasavvur qiling. Ichingizdagi xursandchilikka e'tibor qarating. İçinizde xursandchilik, içinizde sevinç, çünkü maksadingiz amalga oshdi. Doğru mu? E'tibor qarating içinizde, kalbingizga e'tibor qarating. Maksat amalga oshdi. Maksat tayyor bo'ldi. Endi esa siz shu sohada ishlayapsiz. Siz shu yerda ishlayapsiz. Siz shu joyda hayot kechiryapsiz. Va mana oradan bir yil vaqt o'tdi. Bir yil. Siz haliyam shu joydasiz. Haliyam shu ishdasiz. Haliyam shu narsalarni qilyapsiz. Endi esa atrofingizga nazar tashlang. Atrofdagi odamlarga nazar tashlang. Kimlar bor atrofingizda? Qanaqa o'zgarishlar ro'y berdi? Nimalar o'zgardi? Agar bu sizni tsixingiz bo'lsa, sexingizda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? E'tibor bering. Agar bu sizning magaziningiz bo'lsa, bir yildan so'ng magazinda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Agar bu sizning biznesingiz bo'lsa, bir yildan so'ng biznesingizda qanday o'zgarishlar ro'y berdi? E'tibor bering. Ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Bir yilda ichida mana shuncha o'zgarishlar bo'ldi. Bir yilda ichida har xil hodisalar ro'y berdi. Va siz shu sohada bir yildan berisiz. Nimalar his qilyapsiz? Bir yilda qanday ulg'aydingiz? Qanday rivojlandingiz? Va nimalarni his qilyapsiz? Nimani his qilyapsiz? Oradan 2 yil vaqt o'tdi. 2 yil. Va mana siz o'z kasbingizda, o'z maqsadingizga erishgan joyda 2 yil. 2 yil vaqt bo'ldi. Va siz qanday o'zgarishlarni ko'ryapsiz? 2 yilda nima o'zgardi? 2 yilda nima ro'y berdi? Qanday ulg'aydingiz? Qanday yetuk bo'ldingiz? Nimalarni his qilyapsiz? Nimani his qilyapsiz? Va shu tarzda oradan 5 yil vaqt o'tdi. 5 yil. Siz o'z maqsadingizga yetgan insonsiz. O'z maqsadingizda yashayapsiz.
O'z maqsadingizda, o'z orzuingizdasiz. 5 yil o'tdi. Shu orada nima o'zgardi? Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Nimalarni ko'ryapsiz? Qanaqangi rivojlanish bo'ldi? Qanaqangi ulg'ayish bo'ldi? Nimalar bo'ldi? Nimani topdingiz? Nimaga erishdingiz? Kuzating. Tasavvur qiling. Ongingizga buyruq bering, ongingiz ko'rsatsin. Rejalar qo'ying. Rejalaringizni ko'rsating. 5 yil. Va mana 6-chi yil keldi. 6-chi yil sizni biznesingizda rivojlanish to'xtadi. Rivojlanish to'xtadi. Biznesingiz sizga pul keltirmayapti. Pul kelmayapti. Pul keltirmayapti. Va siz shu maqsadda davom etyapsiz yo'lingizni. Shu maqsadingizda harakat qilyapsiz. Intilyapsiz, lekin pul yo'q. Pul yo'q. Siz borgan sari cho'kib ketyapsiz. Borgan sari pulsiz bo'lib qolyapsiz. Nimalarni his qilyapsiz? Bu sohada boshqa pul qolmadi. Nima his qilyapsiz? Va bu sohada davom etishni istaysizmi? Shu maqsadingizni davom ettirishni istaysizmi? Pul bo'lmagan maqsad sizga ichki energiya beryaptimi? Pul bo'lmagan maqsad sizga xursandchilik beryaptimi? Pul bo'lmagan maqsad uchun siz ertalab uyg'onishga tayyormisiz? Pul bermagan maqsad uchun yashashga tayyormisiz? Oradan 7 yil o'tdi. Siz 1 yil harakat qildingiz. Pulsiz. Balkim o'rtada boshqa joydan kredit olishga yoki bo'lmasam banklardan pul olishga to'g'ri kelgandir. Siz oxirgi kuchingizni mushtingizga yig'ib harakat qilyapsiz. Lekin pul yo'q. Siz nima his qilyapsiz? Haliyam ertalab uyg'ongingiz kelyaptimi? Haliyam harakat qilgingiz kelyaptimi? Yoki maqsadni yopib qo'ymoqchimisiz? Yoki maqsaddan kechmoqchimisiz? Nima his qilyapsiz? Qanday his tuyg'ular bo'lyapti? Balkim biron bir o'zgarish kiritmoqchidirsiz. Maqsadingizda biron bir narsani o'zgartirishni istarsiz. E'tibor bering. Qanaqa o'zgarish kiritdingiz? Nimani o'zgartirdingiz? Siz o'zgartirgan narsa sizga yordam berdimi? Siz o'zgartirgan narsa sizni qalbingizni yoritdimi? Shu maqsadingizda davom etishni istaysizmi? Bu maqsadingiz sizni natijaga, siz xohlagan natijaga
olib chiqishiga ishonasizmi? Harakat qilishga tayyormisiz? Uxlamay, dam olmay harakat qilishga. Nima his qilyapsiz? E'tibor bering. Nimalar bo'ldi? Qanday hodisalar bo'ldi? Qanday o'zgarishlar bo'ldi? Nimani ko'ryapsiz? Endi esa chuqur nafas olib, ko'zingizni oching. Nima bo'ldi? Yozinglar. Nima bo'ldi? Nimani his qilyapsizlar? Maqsadim menga pul olib kelishi shart emas. Baribir xursandman. Malatsi. Man voz kechmadim maqsadimdan. Maqsadimdan qaytmadim. Ustoz, maqsadim amalga oshganida sevinchdan rosa yig'ladim. Ustoz, bu maqsad meniki. Unda juda rivojlandim va qayta tura oldim. Malatsi. Boshi berk ko'chaga kirib qolgandek bo'ldim oxirida. Malatsi. Maqsadim menga pul olib kelishi shart emas. Baribir xursandman. Kuchli ambitsiya. Malatsi. Yana qidiraverdim yangi bilim yo'nalishlarini. Mani katta yerim bor ekan. Men maqsadimda erishish orzusida qolaverdim. Ishondim, biror kun natija berishiga ustoz. Zo'r maqsadimdan voz kechmadim. Voz kechmadim, olg'a intildim. Yana harakat qildim. G'oliblikni his qildim. Men to'xtamadim, chunki maqsadim Allohning roziligi edi. Malatsi. Men har qanaqa holatda ham faqat o'zimni ulg'ayganimni ko'rdim ustoz. Pul bo'lmasa to'g'rimiz bo'ldi. Ana. Pulsizlikni tasavvur qila olmadim unchalik. Men faqat o'zim bilan o'zim mazza qildim. Yangi g'oyalar juda ko'p. Malatsi, Yashirboyeva. Bu juda to'g'ri. Ustoz, men maqsadimdan kecha olmadim. 5 yil maqsadim qonimga singib ketganini his qildim. Pulsiz ham o'sha ishimni davom etaman. O'zimga ishonaman. Harakatlarim yana samara beradi. Kelagim porядок ko'rinadi. Xursandchilik his qildim. Harakat qilishim kerakligini tushundim. O'zimni maqsadim ekan. Maqsadim qalbimniki ekan. Men baribir qaytmayman. 5 yilgacha xursand bo'ldim. 6-chi yildan keyin xotirjam bo'ldim. Malatsi. Tushkunlikka tushdim, lekin maqsadimdan qaytmadim. O'sha maqsad yo'lida yangilik yaratdim. Malatsi. Men katta dang'illama hovlini maqsad qilgandim, eng kerakli bo'lgani uchun va hovlini yana ham dang'illama ko'rmoqchi bo'lganimda pul yetmay qoldi va men ham xarajatlarni kamaytirdik va uchastkani bitkizdik. Ana, mana maqsadim yo'lida hech narsaga qaramadim. Olg'a. Juda ham kuchli va energiyaga boy charchamaydigan inson ekanligimdan xursand bo'ldim. Chet elga eksport qildim ana. Oldin ofisni ochib ishladim, keyin chastni maktab ochib direktor psixolog ishladim. 5 yildan keyin onlayn psixolog bo'lib ishladim. Daromad juda ko'p, tushkunlik bo'lmadi menda. Malatsi.
Desiz ichki ishonchim. Albatta bu meni ishim deb ishondim. Malatsi. Maxsusiy bog'cha ochdim. O'rtada qaytmadim. Rejalarim juda ko'p. Pul bo'lmasa boshqa qiziqqan soham haqida o'ylay boshladim. Ana. Ko'ryapsizlarmi? Men sizlarga tushuntiraymi? Juda ko'p magazinlar ochiladi. Oddiy misol. Bilasizlarmi? Ko'p magazinlar ochiladi. Ko'p fabrikalar ochiladi. Ko'p sexlar ochiladi. Oradan ozgina inqiroz bo'lgan vaqtda ular yopilib ketadi. Chunki boshidan bu yerda maqsad rivojlanish bo'lmagan. Boshida bu yerda maqsad pul topish bo'lgan va bu maqsad uniki bo'lmagan. Chunki agar maqsad magazin ochish bo'lsa va inson haqiqatdan ham magazinni yurgizishni istasa, u holda bu magazin inqirozga uchraganda ham yopilmaydi. Qisqartirilishi mumkin, lekin yopilishi mumkin emas. Chunki u insonda maqsadi va u inson u magazinda yopmaydi. Yopmaydi. Boshqa joydan ochishi mumkin. Joyini o'zgartirishi mumkin. Lekin maqsadidan qaytmaydi. Aytmoqchimanki, agar sizni maqsadingiz bo'lsa, sex ochish, fabrika ochish, boshqa narsa qilish, ya'ni joyni o'zgartirsa bo'ladi. Odamlarni sonini kamaytirsa bo'ladi, ishchilarni. Ya'ni biron bir yo'lini topsa bo'ladi. Buning uchun izlanish kerak. Ruhni yagona maqsadi bu dunyoda ulg'ayish. Ruh ulg'ayishi kerak. Boya aytganimdek, ruhni yagona maqsadi ulg'ayish bo'lsa, siz o'z maqsad yo'lingizni tanladingiz. Maqsad yo'lingizdasiz. Va maqsad yo'lingizda ulg'ayish bo'lyapti. Ulg'ayish bo'lyapti. Hammasi yaxshi. Bir vaqtda yiqilish bo'lishi mumkin. Mumkin. Yiqilish bo'lishi mumkin va shu vaqtda siz maqsadingizdan kechyapsiz. Demak, bu maqsad sizniki bo'lmagan. Chunki har bir yiqilish bu biron bir narsani o'zgartirish deganini bildiradi. Qachon yiqiladi? Qachonki inson bitta narsani qilyapti. Bitta narsani qilyapti. Mana o'sha narsani ketyapti, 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 yiqilyapti. Ketyapti, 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 yiqilyapti. Ketyapti, yiqilyapti. Ketyapti, yiqilyapti. Va yana shu yo'ldan ketishni davom ettiryapti. Yiqilsa ham, yiqilsa ham shu yo'ldan ketishni davom ettiryapti. Tabiiyki, oxirgi yiqilish juda kuchli bo'ladi va qaytib turilmaydi. Endi ikkinchi odam ketyapti, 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 yiqilyapti. Ketyapti, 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 yiqilishini tushungan holda boshqa yoqqa o'tib ketdi. Endi ketyapti, ketyapti, ketyapti. Bilyaptiki, hozir yiqilishi mumkin. Yoki yiqilmasligi mumkin. Yiqilishi mumkinligini his qilishdimi? His qildimi? Demak, yiqilishdan oldin bu yerga o'zgartirish kiritadi. Aytmoqchimanki, bu odam yo'nalishini o'zgartirdi, lekin maqsadi o'sha. Bu odam esa o'sha yo'nalish, o'sha maqsadda qoldi. Bu odamda ulg'ayish ro'y berdi. Bu odam esa o'sha joyda qoldi. Shuning uchun bu odam yiqildi, bu odam ulg'aydi. Sababi ulg'aygan odam, mana misoliga mening soham. Mening sohamda hozir onlayn maktablar ko'payib boryapti. Molodsi, juda xursandman. Va bu menga ulg'ayishim uchun signal bo'lyapti. Ya'ni menga signal kelyapti. Alo, sen to'g'ri yo'ldan ketyapsan. Sen bu kasbingni sevasan, bu yo'nalishni sevasan. Lekin bu yo'nalishda, mana shu turishda qolmaysan. O'zgartirish kiritishing kerak, ya'ni ulg'ayishing kerak. Shunda sen borgan sari ulg'ayib ketaverasan. Sen pastingdagilar asta-sekin senga yetib olganda sen yana boshqa joyda bo'lasan. Bular senga yetib olganda sen yana boshqa joyda bo'lasan. Shuning uchun maqsadingiz sizniki. Xuddi ruhiy hayotingizga o'xshab borgan sari ulg'ayib borishi kerak. Borgan sari ulg'ayib borsangiz, men sizga aytmayapman magaziningizni kengaytiring deb.
Men sizga aytmayapman, yo'nalishingizni o'zgartiring deb. Yo'q, o'sha kasbingizda ulg'aying. O'sha sohangizda ulg'aying. O'sha sohada ulg'ayishni boshlasangiz, u soha sizga har doim pul keltiradi. Qachon u soha sizga pul keltirmaydi? Qachonki siz to'xtab qolsangiz. Yoki bo'lmasam, qachonki bir xil yo'lni davom ettirsangiz, yiqilib yiqilib yana davom ettiraversangiz, yo'nalishni o'zgartirmasdan, ulg'ayishni o'zgartirmasdan, agar siz yo'nalishni o'zgartirsangiz, ulg'ayishni davom ettirsangiz, unda hech qachon yiqilmaysiz. Yiqilish ham oson turishga olib keladi. Yiqilmagan odamni o'zi yo'q. Hamma joyda yiqilish bo'ladi. Hamma kasbda pastga tushib chiqish bo'ladi. Pastga tushish bu yana rivojlanish kerakligini bildiradi. Pastga tushdingizmi, ko'pchilik qaytib ketadi, magazinni yopib qo'yadi. O'ylamaydiki, mana men hozir magazin ochdim, men hozir mana bankrotga shifoladim. Shifoladim, bankrot bo'lib qoldi, lekin demak men bu yerda hozir nima uchun bankrot bo'lganini sababini bilishim kerak. Bu yerda men demak yo puldan noto'g'ri foydalandim. Yoki bo'lmasam noto'g'ri odamlarga sotib qo'ydim, pulimni ola olmadim. Yoki bo'lmasam qanaqa xato ketdi bu yerda? Izlanib, xatoni topib, xatoni yechib, keyingi safar shu xato qaytarilmaslik uchun harakat qilish kerak va buning uchun kerak bo'lsa, yetarli bilimlarni olishi kerak. Hozir biznes maktablari ko'p. Biznes yo'nalishlarini o'rgatadigan maktablar ko'p, reklama kurslari ko'p, reklamani o'rgatadigan kurslar ko'p. Ya'ni, demak, hozir men mana buni qilishim kerak ekan, mana buni qilishim kerak ekan deb o'qib, izlanib o'rgansangiz, siz yana o'z o'rningizga tushib olasiz. Yana o'z o'rningizga tushib olasiz, lekin siz bitta xatoni qaytaraversangiz, sizga siz magaziningizdan kelib qarzga tovar olib ketyapti deb kelishdi, olib ketishdi. Siz xursandsiz, beryapsiz-da, ha beradi-ku, bermadi. Ikkinchi odam yana keldi, olib ketdi, ha beradi-ku, bermadi. Uchinchi odam yana keldi, olib ketdi, ha beradi-ku, bermadi. O'rtada nima bo'lyapti? Ha beradi-ku cho'zilib ketyapti. Bular bermayapti. Siz bitta xatoni 10 marotaba qaytaryapsiz. Bitta xato qildingiz, bermadi, lekin siz davom etyapsiz xato qilishga. Qayerga borasiz? Qayerga borasiz? Yoki bo'lmasam, siz psixologiya maktabini ochdingizda, psixologiya darsini berdingiz. Ko'p ustozlarning katta xatosi kserokopiya berishadi. Shundoq oladi, kopiya qiladi, shundoq beradi. Shundoq oladi, kopiya qiladi, shundoq beradi. Bu tarzda ketayotgan ish uzoqqa bormaydi. Chunki hamma joyda o'zgarish kiritilishi kerak. Yangilik kiritilishi kerak. Mana meni o'quvchilarim nega meni hamma kurslarim orqama-ketin sotib olishadi? Ustoz qachon yangi narsa ochasiz deb turishadi, kutib turishadi. Orqama-ketin olishaveradi. Nega? Chunki bitta kursim ikkinchisiga o'xshamaydi. Bitta kursda berilgan ma'lumot ikkinchisida berilmaydi. Ya'ni har bir kurs har xil. Buni sababi men har safar izlanaman, oldinga qarab intilaman va har safar yangilik kiritaveraman. Yangilik kiritaveraman, chunki men ongli ravishda tushunaman, menda o'qigan o'quvchi ertaga shu texnikalarni o'zini o'quvchilariga o'rgatadi va bu texnikalar modadan qolib ketadi. O'sha ishlanib bo'lgan bo'ladi. Modadan qolib ketgan texnikalarni, modadan qolib ketgan narsalarni, o'sha hamma bilib bo'lgan narsalarni mendan kim oladi? O'ylab ko'ringda. Xuddi shunday narsa, ya'ni men izlanishni davom etaveraman, o'quvchilarimga beraveraman, o'quvchilarim o'zini o'quvchilariga beraveradi. Va shu tariqa men ulg'ayaveraman, o'quvchilarim men orqamdan ulg'ayib boraveradi. Xuddi shunday psixolog bo'lmoqchimisiz? Ongli ravishda tushunishingiz kerakki, siz berdingizmi? Bu ketdi, bo'ldi. Siz berdingizmi? Bu ketdi. Ya'ni keyingi safar xuddi shu narsani xuddi shu narxga berib, xuddi shunday natija ololmaysiz. Bo'lmaydi unday natija. Shuning uchun ochiladi, beriladi, yana boshqa o'rganiladi, ulg'ayadi, o'sadi, yangi beriladi. Har safar yangi beriladi. Xuddi shunday hamma sohada tikuvchimisiz? Tikuvchilik qilyapsizmi? Mana bu safar
Falonchi fason hozir modada. Endi o'ylab ko'ringda, primoy ko'ylak modada bo'lganda siz primoy ko'ylak tiksangiz, sizdan sotib olishadi. Keyingi safar uzun maxi ko'ylaklar modada bo'lganda siz primoy ko'ylak tiksangiz, hech kim sotib olmaydi. Bu moda emas hozir deydi, to'g'rimi? Shuning uchun, demak, siz modadan oldinda yurishingiz kerak. Moda bo'ladigan kiyimlarni moda bo'lgan vaqti, kechirasizlar, moda bo'lgan vaqti tiksangiz, o'sha kiyimlar sotiladi. Moda bo'lgan vaqtda tovar olib kelib, modniy tovarni sotsangiz, o'sha tovar sotiladi. Modadan qolgan kiyimni olib kelsangiz, bu modadan qoldi dedi, hech kim olmaydi. To'g'rimi? Men ikkita uchta sohada ishlaganman. Va har bir ishimda shunaqa tez ko'tarilib kerakli kadr bo'lganman, lekin bir yilda zerikkanman o'sha ishda. Boshqa ishga qiziqib qolaverardim, lekin endi topdim zerikmaydigan kasbni. Zerikadi odam qachonki to'xtab qolsa. Chunki rivojlanish bo'lib ketaversa, zerikmaydi, zerikishga vaqt bo'lmaydi. Yana rivojlanish bo'lavergandan odam zerikmaydi. Lekin baribir bir tomondan eshitib turdim. Orqaga qaytishni xohladim, tanlagan kasbimdan. Shunchalar zo'r, yo'q, kechganim yo'q. Men tarjimonlikni tanlagandim, 5 yilda xalqaro tarjimon bo'ldim. Pul bo'lmaganda o'z ustimda ishladim va boshqa tillarni ham o'rganib ulg'aydim. Ko'ryapsizlarmi mana? Ustoz darslarini o'tganda hayotga qiziqishim shunda. Men yana uxlab qolibman orada. Hechqisi yo'q. Demak, maqsadni topdik. Maqsad o'zimiznikimi yoki o'zimizniki emasligini tushundik sizlar bilan birgalikda. Va endi maqsadni topib qo'yganimizdan keyin, maqsad biznikimi, bizniki emasligini aniqlaganimizdan keyin biz sizlar bilan keyingi darsda xuddi shuni davom etamiz. Ya'ni buni davomi bor. Maqsadga olib boradigan yo'lni, maqsadga eltadigan, ya'ni maqsad bizda qanday motivatsiya bera oladi maqsad? Chunki har bir maqsadni o'zini motivatsiyasi bor. Va o'sha motivatsiyani his qilgan vaqtingizda siz aniq bila olasizki, siz ertalab uyg'onishingizni. Siz aniq bila olasizki, siz uyg'onib o'sha yerga bora olishingizni. Endi maqsadni qo'ydingiz, maqsadga misoliy vaqt berasiz. Men mana shu narsani, misoliy vaqt kerak. Hozir sizlar bilan misoliy vaqtni aniqlaymiz. Misoliga maqsadingiz qachon bo'ladi? Magazin ochmoqchimisiz? Demak, men 2021 yil yanvar oyida yoki mart oyida deylik, mart oyida 3-chi oyda 15-chi chislosida magazinimni ochaman. Biz hozir sizlar bilan mana shu narsani hal qilamiz. Maqsadingizni chislosini belgilang. Vaqtini chislosini belgilang, aniq chislosini va aniq vaqtini belgilang. O'qiganim sari o'qigim keladi meni. O'sish, o'rganish bu mening maqsadim. Umrim davomida zamonaviy ayol bo'laman. Albatta, shu trening zapisini bugun qayta ko'rish imkonini bering. Takrorlaganda doim yangi insight keladi. Ha, to'g'ri. Bugun bo'ladi dars. Men katta dang'illama hovlini maqsad qilgandim. Endi kerakligi bo'lgani uchun va hovli yana ham dang'illama qilib qurmoqchi bo'lganimda pul yetmay qoldi. Va men xarajatlarni kamaytirdik va uchastkani bitkizdik. Endi maqsadni chislosini belgilaymiz. Maqsadni vaqtini belgilaymiz. Maqsadingiz vaqti qachon amalga oshiriladi? Qachon? Qani chislosi bormi? Necha yilda amalga oshiriladi? Yilini belgilaymiz, vaqtini belgilaymiz. Vaqtini, yilini belgilaymiz va endi vaqti, yili belgilagandan keyin o'zingizga savol bering. Mana shu vaqtda, mana shu chisloda, mana shu yilda maqsadimga erisha olishimga ishonamanmi, yo'qmi? Ko'zimizni yumamiz.
Men maqsadimni mana shu vaqtda erisha olishimga ishonamanmi, yo'qmi? Meni maqsadim ekologik tomondan menga to'g'ri keladimi? Ya'ni menga u maqsadning yaxshi emas joylari bormi men uchun? Ekologik tomondan to'g'ri keladimi menga? Savol berib ko'ring. Mana shu maqsad. Mana bir yildan keyin, misoliga yoki 2 yildan keyin mana shu maqsadim amalga oshadi. Mana shu maqsadim amalga oshganda men holatim qanaqa bo'ladi? Bir xil insonlar, mana e'tibor bering, menda bir mijoz bor edi. 1 million dollar pulni 2 yilda topaman dedi. Chunki o'ziga uy olmoqchi edi. Izroilda, bizda Izroilda uylar arzon emas. 1 million, 1,5 million dollardan boshlanadi. 3 xonali uylar, kichkina 3 xonali uy 1,5 million dollardan boshlanadi. 1,5 million dollardan boshlanadi. 1,5 million dollarga O'zbekistondan bir 3ta yaxshi hovli olsa bo'ladi. Yaxshi hovli olsa bo'ladi. 3ta Isroilda 1,5 million dollar 3 xonali kichkina kvartira turadi. Oddiy kvartira. Endi e'tibor bering. Meni mijozim men dedi 1 yilda 1 million dollar pul topaman dedi. Çünkü 500 bin dollar pulum var dedi. 1 million dollar pul topaman dedi. Va men sizga hozir misol qilib keltiryapman, lekin bu yerda hozir siz o'zingiz uchun ham aniqlik olishingiz mumkin. Topdi. Bilasizmi? Topdi. 1 yilda 1 million dollar pulini topdi. Lekin ekologik tomondan bunga bu to'g'ri kelmadi. Çünkü xarajatlarni minimumga tushirdi. Minimumga tushirib yubordi. Bu arada oilasidan ajrashdi, ayoli ketib qoldi. Oilasidan ajrashdi, chunki u maqsadni qo'ydi, 1 yilga vaqtni qisqa qo'ydi. Va sog'lig'idan ayrildi, chunki ikkitalab, uchtalab ishda ishlashni boshladi. Shu pulni topish uchun juda kuchli ishlashni boshladi, sog'lig'idan ayrildi va buni orada 2 marta melisaga ham tushib chiqdi. Çünkü qonun tomonidan ham yaxshi emas ishlar qilgan. Endi savol bering. Meni maqsadim shu vaqtda bo'lishi ekologik tomondan menga to'g'ri keladimi? Ya'ni hamma tomondan men shu maqsadim, chunki agar ekologik tomondan maqsadingiz sizga to'g'ri kelmasa, sizni ongingiz himoyani yoqadi. Himoya qiladi, sizni maqsadingizdan himoya qiladi va siz bu maqsadga hech qachon yetib borolmaysiz. Bo'lmaydi maqsadingiz. Juda ko'p odamlar aytadi, mana men maqsad qilaman, harakat qilaman, harakat qilaman, lekin borolmayman deydi. Mana men harakat qilaman, harakat qilaman, harakat qilaman, lekin borolmayman deydi. Sabab maqsadi ongi unga to'sqinlik qiladi maqsadga yetib borishga, chunki uni maqsadi unga ekologik tomondan to'g'ri kelmaydi, ya'ni ongiga to'g'ri kelmaydigan narsa. Men hech daftarimga qarab hayratga qoldirganimizda shogird bo'lishni 6 oy oldin yozgan ekanman. 2021 yil 19.04 psixolog bo'laman, malatsi. Maqsadimga e'tibor beringlar. Maqsadim menga ekologik tomondan to'g'ri keladimi? Ya'ni agar mana psixolog bo'laman, mana hozir psixolog bo'laman deb ko'ramiz. 2021 yil 19-aprelda psixolog bo'laman deyapti. Psixolog bo'lishim uchun ongingizga buyruq bering. Men nima qilishim kerak? Falon kursni bitirishim kerak, falon kursni bitirishim kerak, yoki institutda o'qishim kerak, yoki u, yoki bu, yoki bu. To'g'rimi? Bu yo'llar. Mana shu yo'llarni men qanday o'ta olaman? Va bu yo'llarni o'tish menga to'g'ri keladimi? Qo'limdan keladimi? Qila olamanmi? Agar o'sha yo'llar sizga to'g'ri kelmasa, qila olishingizga ongingiz ishonmasa, ekologik tomondan sizni himoya qilish kerak bo'lsa, demak sizni ongingiz sizni maqsadingizga to'sqinlik qiladi va siz maqsadingizga yetib borolmaysiz. Hozir biz sizlar bilan o'sha to'siqlarni olamiz. Ongingizga savolni beryapsiz va
pul tomonidan, vaqt tomonidan, harakat tomonidan menga qanchalik to'g'ri kelyapti bu narsa? Ya'ni men nima qilsam shu pulni topa olaman. Chunki o'qish pul turadi. Men nima qilsam shu vaqtni topa olaman. Savolni to'g'ri beringlar. Men nima qilsam qanday topaman ekan desangiz topa olmaysiz. Qanday shuni topa ekan desangiz topa olmaysiz. Bu noto'g'ri savol. Ong bu savolni tushunmaydi. Ong buyruqni tushunadi. Ya'ni nima qilishing kerak hozir? Bu buyruq ongga, ya'ni ong shu vaqtda ishlashni boshlaydi. Ha, men nima qilishim kerak? Mana buni bundoq qilaman, buni bundoq qilaman, mana bundoq qilaman. Mana bu yoqqa bunday qilaman, bu yoqqa bunday qilaman. Ongni ishlating. Nima uchun bizda ong bor? Men nima qilsam shu pulni topaman. Men nima qilsam shu maqsadimga yetaman. Men nima qilsam mana shu vaqtda shu narsa menda bo'ladi. Men nima qilsam shu hovlini 2 yildan keyin sotib olaman. Men nima qilsam shu uyni 3 yildan keyin sotib olaman. Men nima qilsam shu magazinni 5 yilda ocha olaman. Ha, ekologik tomonini o'ylab biz boshida vaqt qo'ydik, e'tibor bering. Men sizlarga attain aytdim, hozir vaqtni qo'yasiz dedim, keyin ekologik tomonini ko'rsatdim. Sabab biz maqsadni qo'yamiz, lekin maqsadimizni ekologik tomondan ko'rishni bilmaymiz. Va men sizlarga hozir shu tariqa ko'rsatdim. Maqsadingiz realnymi? Maqsad realny bo'lishi kerak. Shunda ong himoyani yoqmaydi. Maqsadni qo'ydingizmi? Endi ekologik tomonni ko'ring. Qay tomonlama bu maqsad siz uchun real maqsad? Men nima qilishim kerak? Ha. Men nima qilishim kerak shu maqsadga erishish uchun? Ya'ni yozamiz. Men javob topdim, albatta erishaman maqsadimga. Ya'ni yozamiz. Maqsadni qo'ydimmi? Men buning uchun nima qila olaman? Men maqsad men barcha o'qishlarimni boshida davlatdan kredit olib o'qiganman. Men buni ko'p aytganman. Bu haqiqiy bor narsa. Davlatdan kredit olib o'qiganman. Endi e'tibor beringlar. Men o'shanda maqsad qo'yganman. Ya'ni men hozir mana bu o'qishni tugataman. U vaqtda men parikmahirskida ishlardim. Men o'z kasbim bo'yicha oldin parikmahir bo'lganman. Parikmahirskida ishlardim va o'shanda men o'zimni maktabim bo'lishini, ezoterik psixolog, mistik psixolog bo'lishni rosa xohlagan edim. Parapsixolog, ezoterik psixolog, mistik psixolog bu parapsixolog deyiladi. Chunki paranormal holatlar ruhiy olam, hissiy olamlarni o'rganish holatlari bo'yicha psixolog bo'lgim keldi va o'shanda men o'zimga maqsadni qo'ydim. Demak, men palon vaqtda shu ishni boshlayman. Va tabiiyki, o'qishim kerak edi, kurslarni tugatishim kerak edi. Shu onda men o'zimga aytdim, demak, men hozir mana buni tugatishim kerak, mana buni tugatishim kerak, mana buni tugatishim kerak. Приблизительно qancha pul ketadi menga buni qilishim uchun? Men shu pulni qayerdan olaman? O'sha vaqtda men Isroilda. Men bu yerda ota-onam yo'q, aka-ukalarim yo'q. Bu yerdagi narx-navo bilan O'zbekistondagi narx-navo yoki Rossiyadagi narx-navolar bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Meni qarindosh-urug'larim menga shu darajadagi pulni bera olmaydi, chunki bu kichkina pul emas. Va shu tariqa men tushunib yetdimki, menda yagona yo'l davlatdan sud olish va men davlatdan sud oldim. E'tibor beringlar. Bu yerda aniqlik kerak. Aniqlik davlatdan suda olyapmanmi? Men aniqlikni kirgizdirdim bu yerda. Ya'ni bu pulni qanday qaytaraman? Qanday qaytaraman? Bu investitsiya, ya'ni men shu tariqa o'zimga investitsiya qilyapman, lekin buni qanday qaytaraman? Meni oyligim bor, men ishlayman, to'g'ri. Ishlagan oyligimda oyma-oy qanday bir foizini berishim mumkin? Mana shu foizini berib borsam, meni hayot tarzim, yashash tarzim qaysi o'rinda bo'ladi? Shu o'rinda bo'lamanmi yoki pastga tushamanmi? Ya'ni tejash, ekonom qilishim kerak bo'ladimi? Xuddi shunday ongimga ko'rsatdim. Ongim uyg'ondi. Ha, albatta, tejash, ekonom qilish kerak bo'ladi dedi va shu bilan birgalikda men tejashni istamadim. Ekonom qilishni istamadim. Men aytdim, yo'q. Men hayot tarzim
mana shu tarzda qolgim kelyapti. Yana bundan ham ulg'ayishni istayman. Chunki bundan pastga o'zi hech qachon tushib bo'lmaydi. O'zi shundoq ham pastda deb o'sha vaqtda fikrladim. Keyin menga ongim boshqa yo'lni ko'rsatdi. Tak. Sen hozir o'qishni tugatasan, lekin o'qish jarayonida sen o'rgangan mashqlaring bilan odamlar bilan ishlashni boshlaysan. Arzon narxga ham praktika qilasan, ham qay bir tomonlama o'qigan pulingni chiqarib olasan va men odamlar bilan ishlashni boshladim. Ham o'qir edim, ham odamlar bilan ishlar edim, ham o'zimni ishimda ishlar edim. 12 soat ishim bizda Isroilda parikmacherskiy salonlar 12 soatlab ishlaydi, ya'ni 9 dan 9 gacha. 12 soat ishim, haftada 2 kun oddiq kuni, haftada 2 kun oddiq kuniga klientlarni olar edim. Ham mashq qilar edim, ham arzon narxga sotganim uchun sessiyalarimni, konsultatsiyalarimni odam ko'p kelar edi, ham rivojlanar edim, ham pul topar edim, ham bank pulini yopar edim, ham o'sha o'rinda qoldim. Bu o'rindan pastga tushmadim. Ya'ni men maqsadimni chotki qadamma-qadam rejalashtirgan edim. Shuning uchun men ham davlatdan olgan kreditni to'ladim, ham rivojlandim, ham ulg'aydim, ham ongim to'sqinlik qilmadi. Ongim to'sqinlik qilmadi va men maqsadlarimga erishdim. Qadamma-qadam erishib bordim. Endi agar siz ham maqsadlaringizga erishishni istasangiz, u uchun ongingizga oldin ko'rsating qadamni. Xo'p, men ko'rsatdim, mana men kredit olaman. Xuddi shunday daftaringizga yozasiz. Biz sizlar bilan hozir plan qilamiz. Bugungi darslik faqat plan. Men ham kredit olib o'qisammi o'ylab yurgandim. Siz yana eslatdingiz. Rozi buvi. Men agar siz kredit olib o'qimoqchi bo'lsangiz, unda ongingizga ko'rsatishingiz kerak. Men bu kreditni qanday to'layman? Men kreditni to'lashim, to'lay olishim ekologik tomondan menga to'g'ri keladimi? Men kreditni to'lashim, meni o'rnimni hozirgi yashab turgan o'rnim pastga tushmaydimi? Nima qilsam shu o'rnimda qola olaman? Nima qilsam o'rnim pastga tushmaydi? Chunki meni ongim o'sha yashab turgan o'rnim pastga tushishini istamadi. O'sha o'rinda qolishimni istadi. O'sha vaqtda men oddiy mashinam bor edi. Isroilda Kia Picanto oddiy mashin hisoblanadi. Kia Picanto mashinam bor edi, menda yo'l bor edi. Yo Kia Picantoni sotaman, mashinani sotaman, o'qiyman. Va meni ongim buni xohlamadi. Nima, mashinani sotib ketamanmi? Yo'q, mashinani sotmayman. Qanday men mashinasiz ishga boraman? Men ishga borishim qiyinlashadi. Men vaqtim ko'p ketadi. 2-3 ta avtobusda yurishimga to'g'ri keladi. Men buni qanday qilaman? Va shu tariqa siz hammasini rejalashtirishingiz kerak. Qadamma-qadam biz sizlar bilan bugun rejalashtiramiz. Qadamma-qadam rejalashtirasiz va shu rejani yechishni o'rganasiz. Variantlarni qo'yasiz. Mana bu variantni qilaman. Mana bu variantni qilaman. Mana bu variantni qilaman. Variantlarni belgilashingiz kerak. Ongingizga ko'rsatishingiz kerak. Xuddi men ko'rsatgandek, demak, men bankdan kredit oldim. To'g'ri, men ishlayapman, oyligimdan to'lasam bo'ladi. Ikkinchi variant, mashinamni sotsam bo'ladi, lekin ongim ekologik tomondan bu senga to'g'ri kelmaydi dedi. Chunki sen mashinsiz qola olmaysan, yashab turgan o'rningdan pastga tusha olmaysan, mumkin emas bu narsa. Demak, men ham mashinada bilan bo'lmoqchiman, ham yashab turgan o'rnimda bo'lmoqchiman, ham ishimda ishlamoqchiman, chunki oylik kerak menga, ham ishimda ishlamoqchiman, shu bilan birgalikda psixolog bo'lmoqchiman. Ko'ryapsizlarmi? Va men o'tirib daftarimga yozib chiqdim. Birinchi, men psixologlikka o'qiyman, to'g'ri. Birinchi, ikkinchi oy oyligimdan to'layman bankdan pulni, bank pulini. Keyingi oy men bu pulni mijozlardan ishlab chiqarib to'layman. Boshida narxni arzon qilaman. Arzon narximga mijoz ko'p keladi. Men praktika qilaman, ya'ni o'zimni kvalifikatsiyamni oshiraman, odamlar bilan ko'proq ishlayman, ko'proq kuzataman, ko'proq yozib boraman, narxni pasaytiraman va shu tariqa ham qarzdan shifoladim, ham bankda kreditini yopaman, ham o'z o'rnimda qolaman. Mashinamni ham sotmayman, o'sha joyimda qolaman.
Ya'ni men yo'llarni topdim. Yo'llarni toping. Maqsadni qo'yasiz. Maqsadni qo'yamiz. Sizlarning uyga vazifalaringiz rosa ko'p bu safar, e'tibor bergan bo'lsangiz. Uyga vazifalarining hammasi qilinishi kerak, chunki bu darslik juda ham muhim. Men rosa xohlayman sizlar maqsadlaringizga erishishingizni. Men o'sha vaqtda qo'ygan maqsadim. Ezoterik psixolog bo'lish. Ya'ni parapsixolog bo'lish. Men maqsadimga erishishim uchun o'sha vaqtda 8000 shekel turar edi meni kursimni narxi. 80000 shekel qilib qo'ydim. 8000 shekel turar edi. 8000 shekel 4500 dollar deganini yo'q, xos, to'xtang. Yo'q, 4500 dollar emas ekan. 3500 shekel 1000 dollar bo'ladi, 8000 shekel 2500 dollar ekan. Ha, 7000 shekel esa 2000, 2200 dollar ekan. 2200 dollarida bir oylik kursni narxi Isroilda 8000 shekel to'laganman, 2200 dollar edi. Meni oyligim 8000 edi. Bir oylik oyligim. Endi yo'q, 8000 emasdi meni oyligim, 6000 edi o'sha vaqtda. Men 6000 oylik olardim, meni oyligimdan sal balandroq edi. Va menda yo'l bor edi. Meni yo'lim bankdan pul olish, bankdan pul olish. Bankdan pul olish yoki bo'lmasa mashinamni sotish. Meni kichkina mashinam bor edi. Kaya Picanto mashinam bor edi. Yo mashinani sotishim kerak edi, yo bankdan pul olishim kerak edi. Men o'tirib o'yladim. Mana bu yerda turibman men. Mana bu menman. Men o'tirib o'yladim. Men nima qilaman? Mashinamni sotamanmi? Bankdan kredit olamanmi? Mana bu yerga kelish uchun mana bu pulni topishim kerak. Shunda meni ongim aytdi, to'xta dedi. Sen mashinani sotsang dedi. Isroilda juda probkalar ko'p, ko'p probkalar bo'ladi. Sen mashinani sotsang, 3 ta avtobus bilan ishinga yetib borishing kerak. Ishdan qola olmaysan, ishdan ayrila olmaysan. Demak, 3 ta avtobus bilan ishga yetib olsang, ishga kechikasan. Ishga kechikib borganingdan keyin ish o'rning tushib ketadi va bu senga to'g'ri kelmaydi dedi ongim. Shunda men ongimga aytdim, "Xo'p, mayli, demak, bu menga to'g'ri kelmasa, men mana buni olaman" dedim. "Buni olaman" desa, meni ongim aytdi, "Buni qanday to'laysan?" dedi. "Sen oyliging dedi 6000, 5000 shekel. 5000 shekel edi o'shanda. Sen oyliging 5000 shekel bo'lsa, bu 8000 shekel bo'lsa, sen bankdan pul olsang, oyliging o'zingga zo'rg'a yetsa, shu holatingda, hozirgi holatingda sen qanday buni to'laysan?" dedi ongim. Va men ongimga ko'rsatishim kerak edi. Qanday qilib shu pulni topaman? Va men ongimga ko'rsatishni boshladim. Birinchi yo'li bankdan pulni olish. Men bankdan pulni olaman. Men o'qishga kiraman. Men o'qishga kiraman. O'qishga kirganimdan keyin o'qishni boshlayman. Men bir oy rasxodimni qisqartiraman. Chunki bir oyda hali men bu o'qishni endi tugatgan bo'laman. Meni maqsadim o'qishni yaxshilab o'rganish. Chunki bu o'qish menga pul keltirishi kerak. Ya'ni bu kasbi menga pul keltirishi kerak. Va men bir oy dedim, rasxodimni qisqartiraman dedim. Birinchi oyda rasxodni qisqartirdim. Shu bilan birgalikda ongimga mana bu narsani ko'rsatib borar edim har kuni. Darsni qilgim kelmayaptimi? Ongim dangasalik qilyaptimi? Bo'ladi, hammada bo'ladi. Uyga vazifani bajargim kelmayapti, vaqt topolmayapman, yana bu ongim men bilan o'ynar edi. Va men ongimga aytar edim, "Kechirasan, mana bu yerda mana bu narsa bor. Mana bu narsani berish kerak. Buni qanday beramiz? Agar sen hozir mana buni qilmasang, ertaga buni orqasidan pul topmasang, sen mana buni bera olmaysan. Mana buni bera olmasang, sen o'zing xohlagan kasbni egalla olmaysan." Ya'ni sen ko'rgan maqsad, men xuddi sizlarga o'xshab maqsadimni ko'rgan edim. Ya'ni o'zimni parapsixolog qilib tasavvur qilgan edim. O'sha narsani yashab o'tgan edim. Xuddi hozir sizlar yashab o'tayotgandek, yashab o'tgan edim va ongimga ko'rsatar edim. "Alo, agar bugun darsni qilmasang, sen ertaga mana bu joyda bo'la olmaysan. Mana buni qilmasang, sen ertaga mana bu yerda bo'la olmaysan." Va meni ongim harakat qilardi. Men xuddi shunday
ongimni harakat qilishga majbur qilar edim. Chunki ongim juda qaysar edi. Dam ol, yot, ishlab charchading. Bugun restoranga bor, ertaga naryoqqa borib dam ol, dengizga chiq. U bu ko'p berardi ongim menga to'siqlarni va men ongimga har doim aytardim. Ko'zimni yumardim, maqsadimni tasavvur qilardim. O'zimni maktabim ochilgan yoki bo'lmasa o'zimni mijozlarim, o'zimni klientlarim tasavvur qilardimda va tasavvurni o'chirib tashlar edim. Aytardim, ko'rdingmi? Mana bu yo'q. Mana bu yo'q bo'ladi. Mana bu bo'lmaydi. Mana bu narsa yo'q der edim. Shunda ongim darhol o'rnidan turar edi, yugurib borib uyga vazifani bajarar edi. Yugurib borib mana buni qilardi. Chunki ongim juda ham xohlar edi parapsixolog bo'lishni. Juda ham xohlar edi ezoterikani o'rganishni. Men xuddi shunday o'z ongimni bo'ysundiraman. Har safar, har safar, har safar. Va sizlar ham xuddi shu narsani qilishingizni maslahat beraman. Ongingizni bo'ysundirishingizni maslahat beraman. Xuddi shu tarzda men uyga vazifalarni bajarib, bir oyda o'qishni tugatdim. Bir oyda o'qishni tugatdim. Tugatganimdan so'ng men mana shu vazifalar orqali odamlar bilan ishlashni boshladim. Arzon narxga. Narxni arzonlashtirganligim uchun menga juda ko'p mijoz kelishni boshladi. Meni 2 kun oddiy kunim bor edi, 2 kun выходной kunim va mana shu 2 kun выходнойда bankka to'laydigan 1 oylik pulni 2 kunda chiqarar, ya'ni 2 kun 1 oyda 8 kun bo'ladi. 2 kun 2 kundan 2 karra 4 8 2 kara 4 8 ha 8 kun bo'lardi. 8 kun ishlaganda men bankda pulini chiqarar edim. Va bu men uchun to'g'ri kelar edi, men uchun ekologichni edi. To'g'ri men ishdan kelgan vaqtim dam olar edim. Ishdan qaytgan vaqtim ongimga dam berardim, chunki dam olish kerak. Agar siz dam olmasangiz, siz oldinga qarab intilmaysiz. Ong dam olishi kerak. Ongga vaqt ajralishi kerak. Shuning uchun 4 kun ishlagan kunimda men umuman mijozlar bilan ishlamas edim. Umuman mijozlar bilan ishlamasdim, chunki ongimni charchatgim kelmas edi. Napregat qilmas edim o'zimni. 14 kun parikmaxerskida ishlar edim, uyga kelardim, dam olar edim. Xohlagan kinoyimni ko'rar edim. Kafega biron yoqqa borgim kelsa, farzandim bilan, oila bilan biron yoqqa chiqqimiz kelsa chiqar edim ish kunimda, chunki bilar edim, hozir kafega chiqsam ko'p o'tira olmayman, ertalab ishga turish kerak. Shuning uchun kafeda yarim soat, 1 soat o'tiraman, ertasi kuni ertalab ishga bemalol tura olaman der edim. Va mana shu 4 kunda men ham ishlar edim, ham dam olar edim. 2 kun oddiy kunida men mijozlar bilan ishlar edim. Shu bilan birgalikda men ham bankni qarzini to'lar edim. Shu bilan birgalikda men ham parapsixolog bo'ldim, odamlar bilan ishlashni boshladim, malakamni oshirishni boshladim, praktikalar qilishni boshladim va shu bilan birgalikda mashinam ham yonimda qoldi, o'zim bilan birgalikda qoldi. Shu bilan birgalikda men ulg'aydim. Xuddi shunday, xuddi shu sxema bo'yicha uyga vazifani bajarishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz uchun eng ekologik tomonlarini topgan holda. Tushunarlimi orqada chizganlarim? Xuddi shu narsani o'zingizni maqsadingizga qarata qilasiz. Uy olmoqchimisiz? Demak, mana bu tepaga uyni qo'yasiz. Uy olishim uchun qancha yo'llar bor, nimalar bor? Hammasini yozib, o'zingizni maqsadingizni tayyor qilib qo'yasiz. Biz keyingi darsda sizlar bilan yana ham chuqurroq ishlaymiz. Bir minut kechirasizlar. Kechirasizlar, hozir srochno javob berishim kerak.
Kechirasizlar. Bir minut kechirasizlar. Esimga tushib qoldi. Savollar bormi? Savollar bo'lsa kelinglar hal qilib olaylik. Dars soat 19 minut o'tib ketib qopti. Sizlar 2 soatgacha bo'lish kerak edi dars. 2 soat 19 minut. 19 minutga o'tib ketib qopti. Shuning uchun hozir vaqtni ko'rib, sizlardan keyingi mijozim bor edi. Mijozim esimga tushib qoldi. Yaxshi emas, mijozlar kutib qolsa. Shuning uchun mijozimga darhol yozib yubordim. Darsim cho'zilib qoldi. Hozir telefon qilaman deb. Shuning uchun darsga berilib ketib qopman. Azizlar, savollar bormi? Savollar bo'lsa, savollarni beringlar. Ustoz, menga ham sizning yo'lingizni bersin Allohim. Irodangiz juda ham kuchli ekan. Alloh yo'lda sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni sevaman. Menga boshqa ochaman deb maqsad qo'yib, ochdim uni, remont qildim. Ustoz, katta maqsadni qisqa muddatda qo'yish yaxshi emas, tomonlari qanday bo'lishi mumkin? Maqsadimdan emas, doim qo'yilgan muddatidan o'ylanib qolaman. Ko'p maqsadlarim deyarli muddatlarda erishganman. Muddatidan siz mana shu sxemani qilsangiz, muddati kelib chiqadi. Qila olasizmi? Mana shu sxemani qilsangiz, muddati kelib chiqadi. Yo'q, tillangizni sotib berish ekologik tomondan sizga to'g'ri kelmaydi. Tillarni sotib berish ong qabul qilmaydi. Bu xuddi men mashinamni sotib bermoqchiman deganim. Esingizda bormi? Men mashinamni sotib bank pulini bermoqchiman dedim. Bu ekologik tomondan ongingizga to'g'ri kelmaydi. Harakat qiling, ekologik tomondan to'g'ri bo'lsa. Bilasizlarmi, lekin men sotgan edim tillamni. Hozir esladim. Men tillamni sotgan edim. Men tillamni sotganimda ongimga ko'rsatgan edim. Men hozir bu ishni qilyapman. Lekin men ertaga bu narsani albatta vastanovit qilaman deb ongimga oldindan ko'rsatgan edim vastanovit qilishimni. Mashinamni sotmaganligimning sababi u holda men ishga kela olmas edim vaqtida va shu bilan birgalikda men o'z ishimdan va oyligimdan ajralishim mumkin edi. Shuning uchun mashinamni sotmagan edim. Lekin undan keyin katta kurs olganman. Katta kurs olganimda men tillamni sotuvdim, esladim. Hozir tillamni sotgan edim, lekin undan keyin bu tillani qaytarib joyiga qo'ygan edim. Lekin sotgan vaqtimda ongimga ko'rsatgan edim. Men hozir shu ishni qildim, lekin men ertaga albatta shuni vastanovit qilaman deb va xuddi shunday qilgan edim. Ustoz, sizda o'qimoqchi edim. Oldingi sizda o'qimoqchi edim. Qani edi? Voy, chiqib ketib qoldi. Oldingi zapislarni sotib olsam yaxshimi yoki yangi kurslarda qatnashsammi? Azizam, oldingi zapislarimiz ham juda yaxshi. O'sha o'qishni tugatgan o'quvchilarimiz mana bugungi kunda juda yaxshi natijalarga chiqishyapti, ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari yangi kurs umuman boshqacha kurs. Hammasi o'zingizga bog'liq, chunki yangi boshlanadigan kursimiz bu yangi kurs. U yerdagi bilimlar boshqacha, u yerda hamma narsa boshqacha. Institutga kirishni ham maqsad qilib olsa bo'ladim. Albatta, maqsad qilib olsangiz bo'ladi. Erimni firmasida ishlayman, lekin konditor seximni yurgizishni erim qaynonam qarshi, lekin seximni yurgizishni juda xohlayman. U holda ular bilan gaplashish kerak. U holda ular bilan gaplashish kerak. Chunki siz xohlagan ishingizni qilsangiz, baribir natijaga chiqasiz. To'rtta bola bilan men dekretda bo'lsam, xo'jayinimlar no oilalari hamma narsaga yetmay qolyapti. Demak, bu yerda ham xuddi mana bunda yozib qo'ysangiz bo'ladi, nima qilsam bo'ladi. Ongimizga bersak bo'ladi. Ekologik tomon deganda nimani nazarda tutilyapti? Ekologik tomon deganda menga qanchalik yaxshi emas tomonlari bor. Mana misoliga ekologik tomondan
Mesela ki ben banktan kredi alsam, ben bu krediyi kanday toleyman? Ben banktan kredi alsam, ertege krediyini tole almasam ve ben şifaladım. Karzge kirip gitsem, demek bu ekologik tamamdan menge noto'g'ri bo'ladi. Ve bu vaqti meni ongi meni himoya qilishni boshlaydi. Banklar menge kreditini bermeydi. Kredit beradigan bankni topolmayman. Keyin o'z foydamga emas, o'zimni foydam emasiga biron bir yo'lni topishim mumkin va u yo'lda tabiiyki inson yiqiladi. Aytmoqchimanki, ekologik tomondan to'g'ri deyilgan narsa bu siz qo'ygan reja hamma tomondan amalga oshirsa bo'la oladigan darajada bo'lishi kerak. Ya'ni amalga oshirish uchun yo'lni topish kerak oldin. Maqsadni qo'y, mana bankdan kredit olaman, yugurib borib bankdan kredit olish emas. Bankdan kredit olding, olishni maqsad qildingizmi? Mana men maqsad qilganimda maqsad qildingizmi? Oldin o'ylab ko'ring, buni qanday beraman? Maqsadni qo'ydingizmi? Oldin o'ylab ko'ring, men bera olamanmi? Ertaga men mashinamni sotishimga to'g'ri kelmaydimi? Ertaga men mana buni qilishimga to'g'ri kelmaydimi? Ya'ni ekologik tomondan to'g'ri keladi degan narsa, siz hamma tomonni o'ylab qo'ydingiz deyilgan narsa. O'ylab qo'ying hamma tomonni. Bugungi darsda maqsadim va unga boradigan yo'llar aniq bo'ldi. Rahmat aziz ustozim. Shunchalik berilib trening o'tdingizki, vaqtim ko'p degan so'zingizni ongingiz isbot qildi. Ya'ni biz baxtlilarga ko'p vaqt ajratganingizdan minnatdorman. Hechqisi yo'q, mijozimga yozib yubordim. Xo'p, bo'ladi, kutaman, dedi mijozim. Ajoyib mijozlarim bor, Allohga shukur. Bo'lmasa nima qilay, maslahat bering meni. Kredit olol, men kredit ololmayapman. Bu kredit bo'lmasa boshqa yo'l bo'lishi mumkin sizni maqsadingizga eltayotgan. Men kredit deb ko'rsatganimiz sababi bor. Chunki bu meni, men sizlarga boshidan aytdim. Men sizlarga o'zimni misol qilib keltiraman dedim. Men kredit oldim, bu siz ham kredit olishingiz kerak degani emas. Balkim sizda boshqa yo'l bordir. Boshqa yo'lni topishga harakat qiling. Ustoz, menga energiya bering, sizga o'xshab maza qilib qalbimdagi ishni topib ishlashimga, barchangizga energiya beraman. Har kuni ertalab meditatsiyalarimda hammalaringizga energiya beraman. Menga energiya bering ustoz, biznesimdagi onlayn treninglarni boshlayapman bugun. Kelinglar, bo'lmasam hozir sizlarni barchangizga meditatsiya qilamiz va meditatsiyada sizlarni barchangizga energiya beraman. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsalaringiz plyusiklarni bosib yuboringlar. Plyusiklarni bosib yuboringlar. Tayyor bo'lsalaringiz plyusiklarni bosib yuboringlar. Malatsi. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Chuqur nafas olamiz, havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz, o'zimizni bo'sh qo'yamiz. Nafas olamiz, havo chiqaramiz. Yelkalarimizni bo'sh qo'yamiz. Boshimizni bo'sh qo'yamiz, oyoqlarimiz bo'sh holatda, butun tanamiz bo'sh holatda. Endi esa har biringiz qarshingizda meni tasavvur qiling. Har biringizni qarshingizda men turibman va men ikki qo'limni, ikki kaftimni sizlarga ochib turibman. İki kolum, iki kaftım sizlerge açık ve her biringizin karşınızda durmam. Benim iki kolumdan, iki kaftımdan sizlerge oppoq, gözünü kamaştıradigan derecede enerji buraya yaptı. Oppoq enerji benim kollarımdan çıkıp sizge akır yaptı. Sizin kollarınızge akır yaptı. Kollarınız oppoq enerjiga to'yinyapti. Va asta sekin bu energiya sizni tanangizga, har bir hujayrangizga singib singib ketyapti. Har biringiz uchun alohida turibman.
Har biringizni qarshingizda turibman. Bu energiya sizni qalbingizga, sizni tanangizga, sizni har bitta organlaringizga, sizni har bir hujayrangizga, tanangizni har bir millimetri, santimetriga kirib singib ketayotganligini tasavvur qiling. Mana sizni qo'llaringizda yengil jimirlash va yengil vibratsiyalar bo'lyapti. Barmoqlaringizda yengil jimirlashlar bo'lyapti. Yengil to'lqinga o'xshagan. Qay bir tomonlama iliqlik bo'lyapti. Sizlar energiyani juda to'g'ri his qilyapsizlar. Va bu energiya sizni tanangizga tarqab ketyapti. Sizni tanangiz oppoq, ko'zni qamashtiradigan energiyaga to'lib ketdi. Tanangizda yengil vibratsiya, yengil to'lqin va iliqlikni his qiling. Butun tanangizda yengil isish, iliqlik paydo bo'ldi. Har biringizni tanangiz bu energiyaga to'yindi. Bu energiya sizlarni ishlaringizda sizlarga yordam beradi. Sizlarni maqsadlaringizga topayotgan, borishga qidirmoqchi, izlagan bo'lgan yo'llaringizni topishga yordam beradi. Maqsadingizga boradigan yo'lni oson va yengil topishingizni sizlarga ongingiz orqali ko'rsatadi. Bu energiyani his qilgan zahotingiz hozirgi mashqni, texnikani tasavvur qilganingizda sizni ongingiz sizga yangi-yangi g'oyalar berishni boshlaydi. Sizni ongingiz sizga yangi-yangi yo'llar ko'rsatishni boshlaydi. Sizni ongingiz sizga xizmat qilishni boshlaydi. Endi esa chuqur nafas olib, ko'zingizni ochib, bu yerga qayting. Kimda qotgan bo'lsa, hech qisi yo'q. Qaytib qilsalaringiz bo'ladi zapisda. Turmush o'rtog'imizdan pul olish ham bir yo'l. Albatta, bu maqsad. Maqsad turmush o'rtog'ingizdan pul olish ham, agar siz maqsadingiz uchun pul olmoqchi bo'lsangiz, bu yo'l. Agar sizning maqsadingiz turmush o'rtog'ingizdan pul olish bo'lsa, bu maqsad bo'lishi mumkin. Bu ham maqsad bo'lishi mumkin, ham yo'l bo'lishi mumkin. Demak, azizlar, meni mijozim kutib qoldi. Men mijozimni oldiga borishim kerak. Vahimadan qutulishga harakat qilaman. Albatta, o'zingizni ustingizdan ishlang, chunki bu imtihon. Ulg'ayishingiz uchun imtihon, buni albatta yechish kerak. Azizlarim, keyingi darsda uchrashguncha albatta uyga vazifani qilinglar. Savollar bo'lsa guruhga yozinglar, savollaringizga javob beraman. Uyga vazifani qilib, maqsadlarini topib, maqsad aniq siznikimi? Ekologik tomondan maqsad sizga to'g'ri keladimi? Barchasini o'ylab, rejalashtirib, daftarga yozib qo'yinglar, chunki keyingi mashqimiz ongli mashq bo'lmaydi. Keyingi mashqimiz hissiy mashq bo'ladi. Shuning uchun bugungi darslikni keyingi, ertangi darsga qoldirmanglar. Barchangizni sevaman, har biringizni qalban quchib qolaman.